Assalomu alaykum, hurmatli yig'ilish qatnashchilari, o'quvchilar, xotin-qizlar faoli. Mana bugungi grafik bo'yicha yig'ilishimiz Bo'ket tumanida davom etyapti. Masalamiz prezidentimizni 2024-yil 4-apreldagi mehnat migratsiyasi jarayonlarini takomillashtirish hamda xorijda vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan shaxslarni qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar farmonimiz chiqqan. Menimcha ko'pchiligingizdan xabaringiz yo'q. Bu bo'yicha tanishib olasizlar va hozir shu bo'yicha gaplashamiz. Ikkinchi masalamiz, Vazirlar Mahkamasi 2024-yil 17-apreldagi 213-chi sonli qarori chiqqan. Prezident farmonidan keyin yoshlarni kasbga, mutaxassislikka va chet tillariga o'qitish tizimini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risida. Shu bo'yicha mana Toshkent viloyati migratsiya agentligi rahbari Olimjon aka Sulaymonov tashrif buyurganlar. Hozir mana shu masalalar yuzasidan gaplashamiz. Kimda savol yoki bo'lmasa taklif bo'ladigan bo'lsa, marhamat suhbatimiz tugash bilan bemalol qo'lingizni ko'tarasizlar. Savol-javob tarzida bugun hammasini tushuntirib o'tib ketamiz. Kelishdingiz, Olimjon aka? Assalomu alaykum, yig'ilish qatnashchilari. Prezidentimiz PK 59 farmoyishi bilan 2024-yil 18-avgust kuni tashqi migratsiyaga qonuniy jo'natish bo'yicha rahbar etib tayinlandim va birinchi kunidan hamma xodimlarimga aytdim, jaydari tilda xalqqa chekirib boramiz. Hozir qatta ishsizlik tumanlarda, chekka qishloqlarda. Shu uchun mana kecha oldingi hafta jumada Chinozdan boshladik, Bo'kaga keldik, Piskent, Dalshi va shu tumanlarning hammasini ish bilan ta'minlashimiz kerak. Avvalamiz ichki resursdan, kambag'alchilikdan chiqarish bo'yicha odamlarga nima kerak? Ish joyi kerak. Hozir kasb hunari, tilli, meditsinskiy, yana boshqa ilm bilim olgandan keyin diplomi bor, ishga joylasha olmayapti. Yo joylashishni bilmaydi, yo qayerga borishni bilmaydi. Bizga xalq ishchi kirib, avvalambor O'zbekiston bo'ylab o'zimizni hududimizda zo'r taklif yo'z anaqalar bor, i tashqi migratsiyaga jo'natish. Kambag'alchilikdan chiqarish mana mashi bo'ladi. Bu qog'ozda bor, bu amalda bo'lishi kerak. Amalda bo'lishi uchun mana yoshlar, xotin-qizlar tushuntirish oboringlar. Hozir bu yerda o'zimizni saytda ham ko'rsatamiz. Telefon ilova orqali ish bor qanaqa kirish va ikkinchi yo'l ключ bilan kirib ishingizni topasizlar. Mana Koreyada bizga prilagat qilyapti diplomi borlarga. Meditsinskiy bitirib hozir mingtasi ish qidirib yuribdi, to'g'rimi? Hammasi viloyat, tuman ishsiz, to'g'rimi? Endi kimdir kirdi. Bu 2000, 3000, 4000 dollargacha Koreyada juda katta oylik to'lanyapti. Bu yaxshi, er-xotin ham borsa bo'ladi, yoshlar ham borsa bo'ladi. Bu topgan pulga O'zbekistonga investitsiya keladi. Odamlarni uyi bo'lsa, joyi bo'lsa, puli bo'lsa, ko'zi chaqnab turadi. Hamma jinoyat ham, hamma hozirgi uy talashish, oqibat ketish ham ish yo'g'idan, pul yo'g'idan ish topolmaganidan, to'g'rimi? Ana shu uchun prezidentimiz topshirig'i bilan bizga kabinetda o'tirmaymiz. Tumanma tuman xalqqa mana shu yoshlar, mana ko'zi yonib turgan odamlar ishonish kerak. Mana o'zingizlarni, ota-onalaringizni, farzandlaringizni o'sha uy qurib, yaxshi pul topsanglar odamlarga boshqa narsa kerak emas, to'g'rimi? O'sha topgan pulingizga uy qurasizlar, biznesingizni ochasizlar, ish joyi yaratasizlar. Ana shuni biz o'rgatgani keldik. Mana hozir qanaqa qilib kirasizlar, qanaqa qilib ish topasizlar. Odamlar mana u yoqqa boradi, bu yoqqa beradi, pora beradi, pul beradi, tanish qiladi, mashinalarga uchiradi. Yo'q, bu yerda tekinga. Daje jo'natish ham tekin, samolyot haqqi. Ilova orqali kirasizlar, o'zingizlarni mutaxassislar bo'yicha shopirmi, svarchikmi, haydovchimi, meditsina yo hamshiralikkami, yo o'qituvchilik yo til o'rgatishga juda ko'p talablar bor. Erkaklarimizga ham to'g'rilar ham hamma davlatga kerak hozir. Bizani o'zbek milliy taomlarimizni butun dunyo kelib hozir o'zini yurtiga o'sha to'g'rilarni olib ketyapti.
Yaxshi to'laydi. 4 ming, 5 minggacha ham to'laydi. Shuning uchun mana hozir mana yordamchim tushuntirib beradi, yoqib, ko'rsatib. Yana bitta taklif. Biz shuni prezidentimizga ham chiqaramiz. Mana ko'pchilikka chorvani rivojlantirish, parandachilik rivojlantirish yo o'zini biznesi ochish uchun kredit beriladi. Kreditni biz ta'minotchi berish kerak. Ta'minotchi degan 100 million, 200 million beradi-da, antki sizga o'ladigan ertangni anu arzon 100 millionga sizga kredit bo'yningizga qo'yadi, 100 mingni to'laysiz. 50 millionmi, 20 millionli mollar yo qo'y ertak bo'lib qoladigan tiqib ketadi. Yo'q, primoy qilamiz. Primoy kredit oluvchi orttiradimi, boshqa qiladimi, biznesga yo'naltiradi. Yaxshi molni bozordan sotib oladi. Yaxshi qo'yib bozordan sotib oladi. To'g'rimi? A bu posrednik degani, ana ta'minotchi degani, omin degani. 22% bank 100 million sizni bo'yningizga kreditni olsadi-da, u kambag'alchilikdan o'lib qolsa ham chiqmaydi. Ana shuning uchun tumanda ishsizlikni yo'q qilish uchun mana prezidentimizga mana shu taklif bilan mana shu bankka ta'minotchi. Mana men Rossiya, Yevropaga borsam, ilova orqali kredit olasiz. 100 million, 200 million, 1 milliardgacha o'zingiz javob berasiz. Kreditni vaqtida to'lasangiz bo'ldi. Kimdir uy qurishiga, kimdir to'y qilishiga, kimdir chorvani rivojlantirish, o'zi Bo'ka, Chinoz viloyat chorvachilik bilan shu ana qilingan. Har bitta xonadonda sigiri bo'lgan, suti bo'lgan, qaymog'i bo'lgan, saryog'i bo'lgan, qo'yi bo'lgan, tovug'i bo'lgan, o'zini tuxumi bo'lgan. Ana shu uchun biz baqvatmiz. O'sha paytda davlatdan keyin boqimanda degan narsaning o'zi yo'q bo'ladi. Hokimiyatga keladi, voy deydi, men ishsizman, voy men pulsizman deydi. Yo, men yordam bering. Yordam bering degan o'zbek xalqiga bundan buyog'iga endi bo'lmaydi. Nimaga? Kreditni o'sha ta'minotchisi beradigan bo'lamiz. O'zidan o'zi insonlar shu orttirgan puliga uy quradi, yo firma quradi, chorvachilik rivojlantiradi, baliqchilik rivojlantiradi, parandachilik rivojlantiradi, teplitsa qiladi. Mana qishlog'imizni butun viloyatni boy qilamiz. Shahar boymi, endi qishloqni boy qilamiz. Qishloq xalqini boy qilamiz. Ana shuning uchun uymay uyramiz. Hech kim, mana men xodimlarga ham aytdim, hech kim kreslasida xonasida o'tirmaydi. Mahallama mahalla sizlarni o'sha ishga yo'llantiramiz. Keyin ishingiz bo'lsa, pulingiz bo'lsa, boy badavlat bo'lsangiz, kimni duo qilasizlar? Albatta prezidentimiz duo qilasizlar. Endi ko'pchilik mana hozir ko'zi yonib turishini xohlayman. Ko'pchilik borsa, oldin qog'ozda bor, endi amalda bo'ladi. Amalda qishlog'imizni, butun tuman, Toshkent viloyatimizni boy qilamiz, butun respublikani boy qilamiz. Qanaqa boy qilamiz? Odam xohlagan biznes bilan shug'ullansin. Ta'minotchisiz agar kreditni agar ta'minlasak, tarifcha yo'q bo'ladi. Bankdan anu pora berib pul olish yo'q bo'ladi. Anu har bitta bankda har bir joyda ta'minotchi degan baloni qo'yib qo'yishgan. U ta'minotchi degan bechara kambag'allik oddiy xalqni qashoq qilyapti. Foizni ham past qilamiz. Mana Ulug' Vatan urushidan keyin Germaniya nima ko'tarildi? Germaniya nima ko'tarildiki, foiz degan, mashinik degan, mana shunaqa birovni haqqini olish degan narsa yo'q. A biz musulmon dinimiz, birovni haqqidan qo'rqishimiz kerak. Kreditni 200-300 million yoshlarga berib qo'yadi. 22% yana anu ta'minotchi degan yarmidan ko'p pulni olib qo'yadi, sizlarga bir 100 million kreditga 30 millionlik mol olib keladi. Bu mana qanaqa kambag'alchilikdan chiqamiz? 100 millionmi, 200 millionmi? Primo o'zingizga tush kerak. O'zingizlar shuni tejaysizlar, o'sha o'zi oymoy to'laysizlar, rejalaysizlar, oyoqqa turib ketasizlar. Ana mana shunaqa qilib kambag'alchilikdan chiqaramiz. Ne to'g'ri tashqi migratsiyaga jo'natish. To'g'ri, tashqi migratsiyaga ham kerak. Butun dunyoda amerikaliklar, koreyaliklar bizga kelyapti mutaxassislar. Bizani mutaxassislar ham chetga boradi. Bu normalni yevleni. Zato dunyo ko'rasiz. Bo'kadigilar, chinozdigilar, tumandigilar dunyo ko'rganlardan keyin biz o'sha boshqacha tasavvur qilamiz. Nimaga mana Koreya, Amerikani
pensiyaga chiqqandan keyin butun dunyoni ko'rib yurishadi. Koreyaliklar, amerikaliklar. Nimaga bizani o'zbeklar uyidan chiqmaydi? Uy quraman deydi, bola uylantiraman deydi, boshqa qilaman. Yo'q, bunga chiqib qo'yamiz. Bizani o'zbeklar Amir Temur avlodlari. Boburiylar avlodimiz, Beruniylar avlodimiz. Mana shu ayollarimizni agar turmush o'rtog'i yaxshi pul topsa, bolalarimiz yaxshisi, hech kim chet elda xorzor bo'lib yurmaydi. Ana kambag'allikdan chiqarish nima degan narsa? Mana prezidentimiz qanaqa siyosat olib boryapti. Ana biz shuni oqlashimiz kerak. Va davlat organiga borganlar mana ko'pchilik men ko'ziga qarayapman. Ishonch yo'q, ishonch bo'lsin. Nimagaki prezidentimiz xalq ichida yurgan odamni saylab qo'ydilar betga. Nimagaki pastda yurgan odam pastdagi holatni biladi. Qog'ozda voy bizda ishsizlik yo'q, voy bizda hammasi yo'q, yo'q. Prezidentim shunaqa farmoyish chiqardilarki, asl holatni bekitmalaring, nechta ishsizlik O'zbekiston bo'yicha hozir mana yem zavodini ishga tushiramiz, tekstilni tushiramiz. Yana prezidentimiz tomonidan ko'p zavodlar qurilyapti. Fabrikalar qurilyapti. Milliard pullar hamma narsaga investitsiya qilib olib kelyaptilar. Lekin 30 yil biz orqada qolib ketdik. Mana Shavkat Miromonovich kelgandan keyin uyg'onish bo'ldi. So'z erkinligi, din erkinligi, hojilarga boryapmiz. Blogger jurnalistlarga ham shunaqa yo'l berilyapti. Lekin bu katta qurol. Bu blogger jurnalist degani faqat xalq manfaati, tinchlik uchun prezidentimiz siyosatini qo'llash uchun bir ishlatilishi kerak. Ani santaj qilish, pantaj qilish odam bir ikkinchi shaxsi, uchinchi shaxsi sharmanda qilib tashlab yuborish uchun emas. O'zbek millatini obrigini oshirishimiz kerak. Ana shu uchun savollar bo'lsa, hozir mana yordamchim tushuntiradi. Hech kim kabinetda o'tirmaydi. Mana shu bolalarim hammasi ham bittasi, ikkitasi atchot qiladi, hisobot. Nechtasini tashqi migratsiyaga ishga jo'natdik. O'zbekiston ichida nechtasini ishini aniq qildik. Tadbirkorlarni ham bitta ishini yurtib yuboramiz. Tadbirkorlarni ham ishi arzimagan narsa uchun sudlar sotgan bo'lsa, bir yopib qo'ygan bo'lsa, uni yurtib yuborishimiz kerak. Ayollarimiz mana chivarchilik, anaqa tikuvchilik, yana ko'p narsa bilan shug'ullanyapti, to'g'rimi? Biz to'g'rimi? O'sha uchun mana qizlarimizni mana qo'li chevar, mana hammasi mehnatkash. O'shalarga ozgina hozir kredit bersak, ozgina yordam bersak, biznesga yordam qilsak, yo'q ochib yuborsak, kishilar ishlab ketadimi? Albatta. Assalomu alaykum, hurmatli olimlarga. Siz mana shuncha sizga kuyib-pishib tushuntirib beryapsiz. Sizga rahmat. Bu mexanizmni biz boshlaganmiz. Biznesga bir qadam loyihasi bo'yicha plastik kartalarga pul tushirib, o'sha sartaroshlikmi, o'zi xohlagan yo'nalish bo'yicha xolisa borib, 1 millioniga tovuq, 1 millioniga qo'y olib, mana shunaqa uyda nimadir daromad topish yo'lga qo'yilgan, baribir ham o'tirgan muammolar bor. Muammo yo'q emas, bor. Bankda, kreditlarda, ko'p joylarda. Endi keling, ochiq aytamiz, ozgina men xalq ichida yuraman, muammo bor. Kreditga borsa ano garov deydi, oyligi deydi. A o'zi kambag'al odam boyayman deb kredit olgani ketyapti. Tarixi yaxshimiz. Tarixi yaxshi bo'lmaydi, nimagaki foizi ko'p. A kredit oldingi bergan krediti ta'minotchi bilan orqali bilan berib qo'ygan. O'sha ta'minotchi kerakli narsasini olib qo'ygan. Bu yasli narsa, buni hozir ochiq aytishimiz kerak. Buni prezidentimizga to'g'ri men aytyapman. Men aytmasam boshqa odam aytmaydi. Liboy mana kredit bo'yicha borgan, shu muammoga uchragan. To'g'rimi? Bizga boshqa yoqqa o'tkazib beramiz. Ta'minotchiga o'tkazib, teplitsa qilsa ham ta'minotchiga o'tkazib beramiz. Anu bolalarga, qizlarga mashina olib kelsa ham ta'minotchiga o'tkazib beramiz. Ta'minotchi qaymog'ini, sariyog'ini oladi-da, sizlarga beradigan nima qilsak qilgin deydi. Yo'q, sizlarga mashinasini ham bersin, teplitsasini ham qurib bersin. Ortiqcha pul ham qolsin, ertaga ko'cha tekasiz, ishchilarni ishlatasiz, borib bozorga olib chiqasiz, mashina olasiz, olib borib tarqatasiz. Siz to'xtab qolishingiz kerak emas. Kredit olib bitta narsani qurib to'xtab qolishingiz kerak emas. Biz ishlatib yuborishimiz kerak shu mexanizm. Va chet elga juda ko'p bizani o'sha hamshiralarga, haydovchilarga, payvonchilarga, traktorchilarga, svarchiklarga juda katta ish bor. Hozir shu to'g'risida mana hozir mani yordamchim tushuntirib beradi. Birgalikda ishlaymiz. Sizlarni ishlay qilmaguncha, bor qilmaguncha men hech qachon uxlamayman. Bo'lmi?
Assalomu alaykum. Yana bir bor, hurmatli yig'ilish ishtirokchilari. Mana hozir Olimjon aka rahmat, hamma narsani gapirib o'tdingiz. Men sizlarga Olimjon aka aytganda tushuntirib o'taman. Mana hozir televizor ishlamayapti ekan. Telefoningizda Google Chrome'ga kirasizlar, lotin tilida xorijda ish yozsanglar o'zi chiqadi. Hammanglar mana telefonni ochinglar, mana xorijda ish. Xorijda bemalol kirsanglar mumkin. Keyin Olim Sulaymonov YouTube kanalida shuni bizga prezentatsiya qilib berdik. Qiynalmanglar deb. Shu qishlar hamma viloyatdagi insonlarga tarqatinglar. Uyma-uy yurib tarqatinglar. O'rgatinglar bilmasa. Yordam qilinglar. Shu odamlar sizlarga keyin duo qiladi. Shu odam tufayli men ish topdim deydi. A bittagina mana bu ilovada ekan u deydi. Ish topish deydi. Borib hokimiyatga, xalq qabulxonasiga davlat organlariga yugurib yurmaysizlar. Keyin nima afzalliklarini aytamiz. Samolyot biletlari o'sha shartnoma bo'yicha tushuntirib beradi. Tekin bizada pul olish yo'q, korrupsiya yo'q. Faqat sizlarni ishga yo'llashtirib olsak, sizlar boyib ketsangiz bo'ldi. Keyin O'zbekistonga pul keladi. Mana qarang. Butun tumanlarda ish joyi yaratilsa, oyliklar olinganda soliq to'lanadimi? Soliq byudjetga to'lanadi. Ish bo'larman bo'lasizlar. Pulinglar bo'lsa, kasal ham bo'lmaysizlar, baqot bo'lasizlar. Kasal nimadan bo'ladi? Bosh nimadan og'riydi? Pul yo'qligidan, yetishmovchilikdan, krediti borida ish yurishmayotganda, ishi yo'g'idan. Janjal ham nimadan chiqadi? Ish yo'g'idan, pul yo'qligidan. Oilada aka-uka, ota-onadan keyin uy talashadi. Nimaga talashadi? Nimagaki hammasini o'zini puli bo'lsa aka-uka ino bo'ladi, addinni sinisiga o'ziga uy quradi, aka-ukalarni keyin oldingi udimizda yig'ilishadi. Hozir nima bo'ldi? Puli yo'qligidan, ishi yo'qligidan otasi, onasidan keyin uy talashyapti. Bizani millatda bunaqa bo'lmagan. Bizani millatda aka-uka ota-onadan keyin bordi keldi bo'lgan, oqibat bo'lgan. Biza hozir ish bo'lmasa, pul bo'lmasa vahshiy bo'lib ketishimiz kerak emas. Biz mehrni yo'qotmasimiz kerak. O'sha mehr uchun men mashaqqa keldim va butun tuman viloyat xalqini boy qilmaguncha men uxlamayman. Kim yana gapiradi? Savollar bo'lsa. Shu xorijda ish platformasiga kirdinglar. O'shda mutaxassisligi yozilgan va qaysi davlatga ketish kerakligi yozilgan. O'shani tanlaysizlar, mutaxassisligi tanlasanglar, yonida qaysi davlatda shu mutaxassislik bo'yicha ish bor, o'zi chiqadi. Ana o'shanda kirasizlar-da, pastda anketa bor, anketani to'ldirasizlar. Anketani to'ldirib bo'lgandan keyin esingizda tursin, yo elektron ключ yoki bo'lmasa ID orqali tasdiqlanadi. Ana o'shandan keyin ma'lumotingizlar to'g'ridan-to'g'ri respublikada ko'rinadi. Qaysi viloyat xodimi shu arizani tashisa, o'sha viloyat agentligida ko'rinadi. Bu bir. Ikkinchi masala, nima uchun xotin-qizlar yoshlari men betga yig'dik? Ziyodata, mana siz xotin-qizlar bo'yicha o'rinbosarsiz-da. Bo'ka tumanida bugungi kunda 2205 nafar migrantlar chet davlatda yuribdi. Mustaqil ravishda ketganlar bu, davlat tomonidan ketmagan, o'zlari pul topish istagida ishlash uchun chiqib ketganlar. Lekin bizning maqsadimiz davlat tarafidan borsanglar, biza o'sha ish beruvchi patentni to'laydi, yo'l kirani to'laydi, sizlarni xavfsizlikni va qamalib qolmaysizlar. Mana ko'p joyda qurilishda ishlayapti, boshqa joyda o'zligi ketganlar pulini ola olmayapti. Endi yana o'zimizni o'zbeklar deyapti. Yana boshqa o'sha davlat o'sha boshqa davlatda o'sha fuqarolar saldayapti. Keyin voydot deyapti, ko'chada qolyapti. Ko'chada qolgandan keyin och qolib ketyapti, qorda sovuqda mashinalarda o'libapti, qurilishlardan tushib ketyapti, yo bo'lmasa ish qidiryapti, telegramga kirib dastlabki pastlabki narkotik sotib keyin qamalib ketyapti. Yo bo'lmasa uni sotmasdan turib tuhmatga qamalib ketyapti. A biza shu xalqimiz xor bo'lmasi uchun mana prezidentimiz tarafidan mana mana shu sayt ochildi va bizaga topshiriq berildi. Biza tuman-tuman kerak bo'lsa o'rgatamiz. Xonadan-xonadan kiramizdi, ko'pchilik tushunmaydi ilovadan topshirishni. Shularni birgalikda o'rgataylik. Men bitta narsani aytaman. Agar butun Bo'ka tumani, butun viloyat uyma-uy yurib bir-birimizga shuni yordam qilsak, shuni ishga joylasak, ishsizlik o'zidan o'zi yo'q bo'ladi, kambag'alchilik o'zidan o'zi yo'q bo'ladi. O'sha uchun tashqi migratsiyaga qonuniy jo'natish va ichki va kambag'alchilikni chiqarish bu vazirlik bitta bo'lgani yo'q bekor. Qog'ozda kambag'alchilikdan chiqaramiz deyapmiz, qanaqa chiqaramiz? Mana xuddi shunaqa chiqaramiz. Xalq tilida jaydari tildi. To'g'rimi, onaxonlar?
Любой ishni boshlash uchun O'zbekistonda nima kerak? Pul kerak. Любой yana biznes qilmoqchi nima kerak? Joy kerak. Bu byurokratizmni, korrupsiyani yo'q qilish uchun men kelganman bu yerga. Ana shunda ishimiz rivojlanadi. Mana uyingizda pulingiz bo'lsa, molingiz bo'lsa, mazza qilib televizor ko'rib o'tirasizlar, dam olishlarga borasizlar, sanatoriyalarga borasizlar, konsertlarga borganda bilib ko'zingizlar yonib o'tiradi. To'g'rimi? A, uyingizda yetishmovchilik bo'lsa, mamitingiz orib turadimi? A? Hammaniki shunaqami? Onangizni siqilgani, otangizni siqilgani, o'zingizni siqilganlar sizlarga ruhiyatingizga ta'sir qiladimi? A bizani yer osti boyligimiz bor, yer usti boyligimiz bor. Adolatli prezidentimiz bor. Ana shuning uchun pastga tushib, pastigi tizimni, qattigi xatolarni tuzatish uchun men bu yerga kelganman. Va meni komandam hammasi shunaqa ishlaydi. Men birinchi kundan shu talab qo'yganman. Va xotin-qizlardan va ishga joylash hammasi bizga yo'llaysizlar. Birgalikda ishlaylik. Maktabda da targ'ibot olib boringlar. Xotin-qizlar anaqasi. Mashini hamma yoqqa tarqatinglar mana. Olam Sulaymonov YouTube kanaliga, Olam Sulaymonov Telegram kanaliga kirsanglar, mashina narsani qanaqib kiriladi, qanaqib ish topasizlar, hammasi chiqib keladi. Olam Sulaymonov YouTube kanali desanglar chiqib keladi. Va o'zimizni tashqi migratsiya bo'yicha Telegram kanali bor. Shularni e'lon qiling. Odamlar bilsin shuni. Jaydar qilib tushuntiravering. Xo'p, xorijda ish masalasini tushundik. Shu o'rinda aytib o'tishim kerak bo'ladi. Rossiya davlatiga mana hozirgi kunda ishga ketayotgan bo'lsa, Rossiya davlatiga borish uchun hech qanaqa to'lov yo'q. To'g'ri tushuninglar, ish beruvchi uni bileti, samolyot chiptasi, o'sha samolyot aviatsiya chiptasi, keyin ishlash uchun borganda patenti, hammasini ish beruvchi tomonidan ta'minlab beriladi, yotoq joyi, keyin o'shda ovqatlanishi, tibbiy xizmati oyligini vaqtida olishi har tomonlama O'zbekiston bilan shartnoma qilingan. U narsaga hech qanaqa kimgadir qaysidir mashinikka ishonib qolib, qanchadir bersang, men bu yoqqa jo'nataman. Mana kecha Olimjon aka bitta holat bo'ldi. Ishxonaga 3ta yigit kelibdi. Fransiyada shokolad zavodiga 6000 dollardan oylik ish haqqisi bor. Ish bor ekan deb keldi. Qantitski fabrikaga 6000 bu mashinalarniki ekan. Ha, mashinalarniki. Biz uni ishonib qolmaylik. Shuning uchun ishonib qolmanglar. Mana xorijda ish bu davlat tomonidan himoyalangan va ko'rib chiqiladigan nimada? Elektron manzil. Shunga kirib bemalol ko'rishinglar, bilishinglar mumkin bo'ladi. Bandlik vazirligi tomonidan 11 ta xususiy bandlik ro'yxatdan o'tgan xolos. Qolganlari qonuniy emas. Buni ham inobatga olishingiz so'raladi. Yevropa davlatlariga mana bugungi kunda boya Olimjon aka aytib o'tganlaridek, hamshiralik hamda payvandchilik juda ham talab yuqori bo'yapti. Ish beruvchilarning birinchi talabi nima bo'yapti? Kasbi qanaqa kasbi bormi? Mutaxassisligi bormi? Tilni qay darajada biladi? Mana shu ikkita narsani, kasb va tilni so'rayapti. Tildan B1 yoki B2 hech bo'lmasa deydi, biz nima ish buyurayotganimizni ishlovchi xodim tushunsin degan maqsadda so'rayapti. Ikkinchisi mutaxassisligi borgandan keyin men bilmayman buni deb bizni yana o'sha xarajatga kuydirmasin degan maqsadda ish o'rgansin deyapti. Endi bu yerda sizlarni yig'ishimizdan maqsad mana hozir viloyatimizda 7ta o'quv markazlari bor. Bandlik vazirligi nimasida tasarrufidagi. Shuning uchun Bo'ka tumanida yo'q-da u. Agar xotin-qizlarimiz, yoshlarimiz tomonidan guruh yig'iladigan bo'lsa, qaysidir yo'nalishga bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga so'z bera olaman. Mana Olimjon aka bilan birgalikda boshliqqa kirib, mana shu yo'nalishni shu yerga olib kelib tashkillashtirib berishga, maktabda yoki kollejda yoki ko'chma nimalari ham bor-da. Sizlarni tayyorlab, o'sha xatoyi 100% emas aytyapti. Ish buyurganda shu ishni tushunishingiz vaqti o'tdi, o'zi borgandan keyin mana rus tilini ham, koreys tilini ham, amerika tilini ham biz ham o'zbeklar bir pasda o'rganib kelyapti. Bu qiyin joyi yo'q. Mashini biz tashkillatishga ham biz birgalikda ishlaymiz. Qanaqa imtiyozlar bor? Shularni ham ayting, o'qishlar yo anaqalari nimalar pulsiz, nimalar shularni gapiring mana. Mashi xalq borsin. O'zi uchun ishlasin, oldindan rejalashtirsin. Reja bo'lmasa hech kim o'zining ishini topa olmaydi. Mana bitta narsaga insonlar intilish kerak. Ko'pchilik chiqadi, ertadan kech ertalab ishga ketayotgan, kechqurun eshik tagida o'tiradi. Ha, desa, ishi yo'q deydi, ishim yurishmayapti. Baraka topkir, bu yoqqa kir, bu yoqqa kir. O'zing ustidan ishla,
tilni o'rgan, kasb o'rgan, mana shuncha kasbga shuncha pul beradigan davlat tarafidan kelgan mashinanglarga ishonmanglar. Mana bir xillab 10 ming, 5 ming deyapti, firmalar ochib olgan O'zbekistonda. Koreyaga jo'nataman, Amerikaga jo'nataman, 50 ming, 20 ming dollar olyapti-da, keyin bosh vazir Abdulla Aripovga prezident oldiga borishyapti, mana pulimni ber, O'zbekistonda ochgan, mana jo'nata olmadi, mana aldab yuribdi deyapti. Bu davlat tarafidan ochilgan. Tashqi migratsiya kambag'alchilikdan chiqarish, mana shu o'zimizni vazirlik migratsiya bo'yicha Behzod Anvarovich anaqasidan ochilgan. Faqat shu saytga ishoninglar va bizani xodimlarimizga. Boshqa odamga ishonmaydi. Mashinalar ko'p. O'zi ko'pchilik ko'rganimizda o'zi kambag'al. Shu Koreyadan pul topib kelib, Amerikadan pul topib kelib, uyini sotyapti, 50 ming beryapti, olamir. Bor yo'q mashinasini, tillasini, bor yo'q u yoq bu yoqdan kredit olib beryapti deb Amerika, Yevropa hech qayerga bora olmayapti. Mana shu xalqimiz qiynalmasin deb shu prezidentimiz shu saytni ochib, shu mutaxassislik bo'yicha sizlarni ichilarga kirib, biz sizlarni yo'llashtiramiz. Kimdir O'zbekiston ichida, kimdir o'zimizni biznes ochamiz, boyagi ta'minotsiz kreditlar berib, ana shunda biz kambag'alchilikdan chiqishga erishamiz. Paket ta'minotchi, agar bank tarafidan yoki kimdir ta'minotchi orqali sizlarga kredit bersa, hech qachon biz boy bo'lmaymiz. Bank bilan kredit oluvchi olish kerak, hech qanaqa pasilitni bo'lmash kerak. Kimdir chorva bilan shug'ullansin, kimdir baliqchilik bilan, kimdir mol boqsin, kimdir ferma qilsin, kimdir teplitsa qilsin, kimdir ishlab chiqarish qilsin O'zbekiston ichida. Mana mana shuni o'zini ham biz sizlarga yordam qilamiz. Mana kambag'alchilikdan chiqarish, mana tashqi migratsiya nima bilan shug'ullanadi. Shuni muhitini bilsakgina xalqda уже boshqa tushuncha bo'ladi. Bettigi gaplar butun viloyat qo'ni qo'shinlarga tarqatildi. Qo'ni qo'shinlarga aytildi va baraka topdi. Ishsizmisan? Men ozgina til o'rgan, men mutaxassisligim bor ekan, diplomim bor ekan. Davay Koreyaga, davay Amerikaga. Yo'q, hech qayerga bora olmasang, keyin O'zbekistonni o'zida shunga senga ijoyim bor. Ochib beramiz. O'zbekistonda ham ko'p ay hozir joy. Deyim ko'p. Necha mingta, to'g'rimi? Shu biz bog'lab qo'yuvchi koordinatsiya biz bo'lamiz. Va bizga rezultat kerak. Biz Toshkent viloyati qanchasini ish bilan faktiki joylasak bizga yaxshi bo'ladi. Ana oldin shu mahalgacha bitta hokimmi yo boshqasi keladi, bekitilardi. Bekitadi-da, ko'rsatma ma'lumotni, bo'lmasa men ketib qolaman deydi. Yo'q, ko'rsatish kerak. Qattan bilamiz. Haqiqatan O'zbekistonda ishga joylassa, kartochkasiga oylik tushadimi? Soliq tushgandan biz bilib olamiz. Yolg'on ma'lumot yo'q endi undan beri. Haqiqiy ma'lumot bilan haqiqiy hammalarni ishga joylaymiz. Mana hammalar o'z ko'zingizga yonib turibdi. Qani endi 3 ming, 4 ming dollar bo'lsa, yaxshi biznes bo'lsa, hammalarda bir uyg'onish ko'zingizga yonadi, to'g'rimi? Shu ko'zingizlarni yonishi to'xtamasin. Ishonch ham to'xtamasin. Endi shu mahallagacha agar kimdir qaysidir aldab kelgan bo'lsa, ishoninglar bu gap. Men shuni qilmaguncha qo'ymayman. Xalqimni boy qilmaguncha qo'ymayman. Bu prezidentimiz gap. Bu 7 yillikda xalqimni ishsizlikdan, kambag'alchilikdan har kuni o'sha gapiryaptilar. Agar eshitgan bo'lsangiz, to'g'rimi? Xalqimni boy qilmaganimcha men uxlamayman. Men shu uchun xalqim uchun xizmatga kelganman deyapti prezident. Mana shu fursatdan foydalanib mana mustaqilligimizni 33 yilligi kelyapti. Hammanglarni tabriklaymiz. Bayram bayramday bo'lish kerak. O'sha Toshkent viloyatini xalqini boy qilmaganimizcha biz uxlamaymiz. Agar hammasi o'sha chet eldan ham pul jo'natsak, O'zbekistonga qanaqa investitsiya keladi? Shu xalqi boy bo'lsa, O'zbekistonga shu valyuta kirib kelsa, kimdir 3 ming, 4 ming dollardan yuborsa, mana nimaga Samarqandliklar boy? Samarqandliklarning yarmidan ko'pi Visa karta yurib Amerikadan pul jo'natyapti. Yo'llarini qo'yapti, hokimga yordam qo'yapti, xalqiga yordam qo'yapti, qo'ni qo'shnisiga homiylik qo'yapti. Samarqand gullab ketdi. A biz Toshkent viloyati undan ham saloqat ko'tdi. Mana Zoir Toyich keldi, mana baxtimizga omad qush keldi. Byurokrat emaslar, oddiy xalq ichidan chiqqanlar. Mana shu Toshkent viloyatini xalqini boy qilish uchun keldi Zoir Toyich. To'g'rimi? Biz shuni komandasimiz. Shu komanda Toshkent viloyatini boy qilmaguncha, xalqini boy qilmaguncha bir kun ham uxlamaymiz. Bu prezident siyosati. Tushuntirishni beraman. Yana gapiradiganlar bo'lsa gapiraveringlar. Men oddiy xalq ichidan chiqqanman. Bemalol gapiraveringlar. Savolinglar.
Bo'ka tumanida bugungi kungacha 877 nafar migrantlarimiz qaytib kelgan bo'lsa, shundan 321 nafari ayollar, 210 nafari yoshlar. Bularni bandligini ta'minlanishi bo'yicha 54%. Juda ham qiziqqa. Endi qaranglar, prezidentimizning 59 sonli farmonida shunaqa yozilganda, agar qaytib kelgan migrantga davlat ulushi 50% dan kam bo'lgan ish beruvchi ish bersa, unga 12 oy davomida korxonaga 500 ming so'mdan subsidiya beriladi. Ish beruvchiga, mana hozir sizlarni ish bilan ta'minlasa, 500 minggacha ish beruvchiga davlat pul beryapti 500 mingga. Bu qachon bo'lgan? Mana sizga mahalladagilarga ish bilan ta'minlasa, o'sha ish beruvchiga har bitta ishchiga 500 mingdan subsidiya davlat qaytarib beryapti. Shu sizlarni uylarda go'shinglar, qozoninglar, oyligi, oilalarni boqqa pul oborayotganinglar uchun. Hech qanaqa davlatda bunaqa qilinmayapti. Shuning uchun har bittalardan iltimos bo'lardi, shu qaytib kelgan migrantlar bilan alohida shug'ullanib, tadbirkorga bog'lab bersanglar, shu narsani to'g'ri tushuntirsanglar, agar bitta tadbirkor o'rta hisobda 5ta odam ishga oladigan bo'lsa, har biriga har oyda 500 ming so'mdan 2.5 million so'm uni shotiga tushib turibdi. Davlat tomonidan 12 oy davomida mana shunaqa ish davom etadi. Shuning uchun hammalardan iltimos bo'ladi, mana yoshlarimiz ketayotgan bo'lsa, yoshlarimiz ham nima uchun ketyapti? Mana shu hozirgi vaziyatda ishlash uchun, uylanish uchun, uy qurish uchun shu narsani davlat tomonidan qonuniy qilib jo'nataylik. O'sha topgan pulni bemalol topadi, jo'natadi va bemalol yashaydi. Mana 213 sonli qaror haqida boshda sizlarga aytib o'tdim. Yoshlarni tilga va kasbga o'qitish bo'yicha. Menimcha yoshlarimiz ko'p o'qigan ham bo'lsa kerak. Shunda yozilgan yana qo'shimcha ikkita Angrenda va Yangiyo'l shaharda til o'rgatish bo'yicha joy ochildi. Ochilyapti, hozirgi kunda ta'mirlash ishlari olib borilyapti. Agar yoshlarimiz mana shunaqa til o'rganish istagini bildirganlar bo'lsa, ro'yxatni shakllantirib beringlar. Agentlikdan kim kelgan yoshlar ishlari agentligidan? Bormi? Sizmi? Murodga ham yetkazasiz gapimni? Agar yoshlar yetakchilari tomonidan bitta bo'lsa ham ro'yxat berilsa, menga yetkazing. Mana shu o'qish istagini bildirayapti. Keyin kasb hunar o'rganish istagida bo'lsa, yoshlar, hokim yordamchilari, ayollar, umuman mana shu jamlashtiringlar. Men Olimjon aka bilan birgalikda mana shu yerga olib kelib o'qitamiz. O'qituvchini o'zini olib kelamiz. Sarson bo'lmasin, mayli. O'qituvchini o'zini. Kerak bo'lsa boshqa qilib kelib ana qilamiz. U tekin, kasbga o'qitish tekin. Agar qurilish sohasida Angrenda o'qitamiz deydigan o'qiydi, o'qitamiz deydiganlar bo'lsa, Angrendik o'quv markazida 3 mahal ovqati, yotoq joyi hamda stipendiyasi bor ishsiz bo'lgan fuqaroga bugungi kunda 900 ming so'm stipendiya oladi. Agar ishlaydigan bo'lsa, o'sha ish haqqisini 65% miqdorida stipendiya beriladi. Ishdan tashqari paytda o'qish istagini bildirsa. Shuning uchun sizlardan iltimos bo'ladi, mana shunaqangi bo'yotgan yangiliklarni prezidentimiz tomonidan qilinayotgan yangiliklarni xalqqa yetkazinglar. Xalq orasidagi vakil sizlarsizlar. Mana shu yana fursatdan bitta narsani foydalanib aytardikki, hozir men o'zim aytaman, iltimos fikr bo'lmay tursangiz, mana shu xalqqa ishongan, mana shu yettilik deydigan bo'lsak, o'sha pastiga vakili sizlarsizlar-da. Men o'zim ham mana shu hokim yordamchiligidan chiqqan bo'lsam, xalq bizga ko'proq ishonadi. Bizning birinchi vazifamiz xalqqa prezidentimiz tomonidan chiqarilayotgan qaror va farmonlarni to'g'ri tushuntira bilish. Ana o'shandagina ish ketadi. Bugungi kunda ko'pchilik joylarda ko'rishimiz mumkin, haligacha mana shu kredit sohasida to'g'ri tushunmaydigan fuqarolarimiz bor. Shuning uchun sizlardan iltimos bo'ladi, bu migratsiya juda ham fuqarolarimizning xavfsizligi hamda ish bilan ta'minlanishi borasida bo'ladigan bo'lsa, xalqqa to'g'ri tushuntirib yetkazinglar. $300, $400lik bizda ish yo'q. Unaqa joyi biz atkas qildik. Hammasi rad etildi. Shu hammasi eng kamida bugungi kunda eng kami ish bilmaydigan, ya'ni ish bilmaydigan deganda nima, mutaxassisligi yo'q bo'lgan fuqaroga $800lik ish. Undan uyog'i yuqoriga qarab ketaveradi. Mana Koreya kechagi kunda 4 yil 10 oyga shartnoma qildi. Asosan payvandlash ustalari, umuman mutaxassisligi bor bo'lgan yigit-qizlarimiz bilan shartnoma qilindi. Bugungi kunda Germaniya, Koreya, Buyuk Britaniya asosiy talabi mediklarni so'rayapti, hamshiralarni so'rayapti.
$2,000 Eng kam ish haqqisi $2,000 yuqoriga qarab ketaveradi. U davlatlarga, esingizda bo'lsin, boya Rossiyaga hech narsa to'lov yo'q deb aytib o'tdim. U davlatlarga faqatgina viza uchun to'lov qilinadi. Faqatgina viza uchun, boshqa narsa uchun emas. Shuning uchun xalqqa sizlar to'g'ri yetkizinglar har bitta narsani. Ziyoda opa, mana xotin-qizlarimiz, men o'ylayman, chetdan qaytib kelgan fuqarolarimizda erkak kishilar ishsiz qolmaydi-da. Kelgandan keyin obязательно hech bo'lmasa tom orqada yoki bo'lmasa dalaga chiqadi yoki ishlab kelgan ishini davom ettiradi u yoqda, lekin ayollarimiz va yoshlarimiz o'rtasida ishsizlik juda ham yuqori. Shuning uchun sizlardan iltimos qilgan bo'lardim. Masala bo'lsa ko'taringlar. Mana bizning Bo'ket tumanidagi vakilimiz bor, Qobil aka. Bemalol ketish istagini bildirganlar bo'lsa yoki bo'lmasa qaytib kelgandan keyin ishsiz bo'ladigan bo'lsa Qobil akamga murojaat qilinglar, bog'lab beringlar. Qobil akam o'zi bandlik orqali korxona bilan bog'laydi yoki bugungi kunda Toshkent viloyatida vakansiya joylarimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha vakansiya joylardan biriga joylashtiriladi. Agar juda bo'lmagan taqdirda kasb hunarga qaytadan o'qitib bo'lsa ham ishga joylaymiz. Bu masala emas, ya'ni juda ham qiyinchilik tug'diradigan narsa emas, faqat sizlardan shu narsani olib chiqib berish talab qilinadi, iltimos qilinadi. Sizlardan iltimos shu narsa migratsiyadan qaytib kelgan va ketish istagini bildirganlarni beringlar. Xabarini bekitmanglar, beringlar. Mana bizani mutaxassisimiz bu yerda o'tiribdilar. Agar bularni qilmasa bizga primoy chiqinglar, mana telefonni beradi. Kelgan. Yana bitta narsani qiziqtirishingizni xohlardim, Jaydar tilida. Odamlarni o'qish ketsa, o'qishga borgisi kelmaydi. O'qishga nima uchun boringlar deb taklif qilganmiz, til bilsanglar. Mana $3,000-$4,000 ish bor O'zbekistonda ham, yo'qda ham bor deyapmiz. Agar o'qishga borsa, ko'pchilik o'qishga bormaydi. Til o'rganinglar, sizlarga uje mutaxassislik ish bo'ladi. Demak, tuman, viloyat boy bo'ladi. O'tiring, o'tiring. Ana shuning uchun kelinglar, bog'lanib ishlaymiz. Men xodimlarimga talabni qattiq qo'yganman. Byurokratizm yo'q, aldash yo'q. Haqqoniy ishlaymiz. Biz sizlarni butun O'zbekistonni, viloyatini ish bilan qancha ta'minlasak iqtisodimiz shunchalik ko'tarilib keladi. Budjet yetishmovchiligi, pul yetishmovchiligi o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi. Mana hamma daromad topgandan keyin daromad solig'i to'laydi. Ish yurishib ketgandan keyin pul topgandan keyin oylik mana 10ta, 20ta, 100ta ishchi olsa soliq to'laydi. Oldin oylik olishdan oldin soliq to'laydi. Soliq budjet tushumi bo'ladimi? O'sha budjet tushumidan yo'llar qilamiz, kanalizatsiya qilamiz, yana boshqa o'zimizdagi 37 million xalqimizni jamlab olib turib yana rivojlantiramiz. Mana butun Koreya rivojlanib ketgan, Amerika, Germaniya rivojlanib ketgan. Bizi hech kimdan kam joyimiz yo'q. O'zbekiston eng Mendeleyev tillasi ham bor, misi ham bor, urani ham bor, gazi ham bor, lalmoqor yeri ham, suvi ham bor. Chorvachilik ham mumkin. Qovun tarvuz ham so'ng. Mana endi qovun tarvuzlar bo'yicha men bitta zo'r taklif beraman. Qovun tarvuzi yetishtirildimi? Bizga eksport qilish oldindan gaplashib qo'yishimiz kerak. Dubayga, chet elga. Mana kecha uzum sayli bo'ldi Parkentda. Men bilaman, butun uzum o'sha Parkent, Zarkentni nimaga boy bo'lgan? Mana Samarqand, Zarkent, Oltiariq nimaga boy? 200 tonna, 300 tonna Rossiyaga, chet elga urardik shuni. Shu sotilardi. Xalqi boy bo'ladimi? Shu tuman boy bo'ladimi? Tumanimiz ham subsidiyadan chiqib ketadi. Hamma butun viloyat hokimiyat butun tumanlar subsidiyadan chiqib ketadi. Nimaga? Hamma ishlasa. Hammani ishi bo'lsa. Hammani ishi bo'lsa, g'ibatga, pisnatga, bir jinoyatga hech kim qo'l urmaydi. Ishi bor odam ertalab ishga boradi, puli bor, oilasi yonida, ota-onasi yig'di, operatsiya qildirdi, qizlarini turmushga berdi, o'g'lini uylantirdi, nevaralarini mazza qilib, dunyo ko'rib, yana boy bo'lib yuradi. To'g'rimi? Ammo bizani niyatimiz shu. Turtki berib yuborish va sizlar bilan birga ishlash va sizlarni butun Toshkent viloyatini boy qilish. Kelib, kerak bo'lsa bizani Toshkent viloyatimizdan o'rganib ketadigan qilamiz. Bo'ladimi mana shunaqa ishlasak? Ishonch bormi? Haqqoniy xalq tilidan gapiryapmanmi? Shuning uchun prezidentimiz bu yerga qo'ydilar. Zoratovich, men shuni eplayman, xudo xolasa. Oddiy qanchalik oddiy xalq ichidan chiqsa xalq qo'yiladi, xalqni boy qiladi. To'g'rimi? Shuni mana kecha Chinozda ham borib o'rgatdik. Shu samolyotlar, biletlar,
patentli, ularni xavfsizligi, shularni hammasi tekinligini, imtiyozlarini gapiring hozir jaydar tilda shularni yana bir marta qaytaring. Xalqimiz eshitsin shuni. Ha, Yevropa mamlakatlarini Rossiya davlatiga ketishdi. Yo'lkira xarajatlari, ya'ni avia chiptasi va uni patent to'lovlari davlat tomonidan qoplanadi va qaytishda qaytish chiptasini 75% miqdordagi summasi ish beruvchi tomonidan to'lab beriladi. Bu narsani inobatga olishingizlar so'raladi. Yevropa davlatini boshqa mamlakatlarga ketish uchun Buyuk Britaniya, Koreya, ularga faqatgina viza to'lanadi. Viza to'lovi bor. Shuni inobatga olishingizlar kerak bo'ladi. Har bitta narsani nima qilinglar. Keyin shu opa misol turtirsanglar, ancha charchab qoldi. Parkentni xotin-qizlar bo'yicha faolmidi? Iloji bo'lsa, mashina tashkilot qilinglar. Bu bekorga kelib, bizga kuchimiz ketayotgani yo'q. Xalqimiz boy bo'lsin deymiz. Sal anaqa bo'linglar. Biz xizmat qilamiz. Xalqimizni men jonimdan yaxshi ko'raman. Shu tumanni bilaman, ishingiz ko'p, kuni-tuni turmush o'rtog'ingizlarni ishini qilasizlar, yana sigir sog'asizlar, yana boshqa tirchilik qilasizlar. Bilaman, charchagansizlar. Endi bu charchoqni chiqarish uchun pul ishlashimiz kerak. Yana bitta narsani aytib qo'yaylik, fursatdan foydalanib, ko'pchilik aytibdi. Bu tashqiga O'zbekistonni hammani ishga jo'natyapsizlar. Endi bu butun dunyoda belgilangan. Men например, o'zimni qadrimni bilsam, menga qatta yaxshi oylik to'lasa, xohlasam Amerikaga borib ishlayman. Xohlasam Koreyaga borib ishlayman. Xohlasam O'zbekistonning ichida ishlayman. Xohlasam mana shu biznes qilaman. Bizning maqsadimiz jo'natish emas, sizlarni ish bilan ta'minlash. Ish bo'lsa, pulinglar bo'lsa, jinoyat ham bo'lmaydi. Yoshlarimiz vatanparvar bo'ladi. Vatan uchun, vatan uchun, yurt uchun jonini beradi. Bizda qani bu vatanparvarlik? Vatanparvarlik mana shu yerdan boshlashimiz kerak. O'g'lingizlar, qo'shningizlar qiynalib o'tiribdimi? O'g'lini, qizini diplomi bor. Shundan kiringlar-da, onaxon. Qizingiz 5 yil o'qdi, mutaxassis. Diplomi bor. Mana mana bitta ish bor deylar. Bilmasangiz ilovasini kirib o'rgatib qo'yinglar. Bizga yo'llantirib yuboringlar. Mana savob ish. Bizga boqib bergan bo'lmaylik. Musulmon xalqi qo'ni qo'shnisiga qiynalib qolsa, bir anaqa qilsa, bir kosa ovqat chiqargan, bir-biriga produkt bergan, bir-birini olib borib, "Ey, uyingda yotirma, yur dalaga chiq, yur mana bu yoqqa chiqqin" deb ishlagan. Mana biz guruchchilik ham qilganmiz. Unamni o'rniga men qorovchilik ham qilganman, uborchilik ham qilganman. Sansa Kadriyada o'rtaq fabrikada 200 tonna shakar ham tushirganman. Men uyalmayman. Kambag'al oiladan chiqib, men onamni, oilamni boy qilgan odamman. Mehnat buni. Sigirimiz bor edi. Qaymoq, sariyoq, ani qaymoqlar ko'payib ketgandan keyin dur sariyoqlar qilardik. Keyin har yili qo'y so'yib, omoqda qilib, xaladinlar yo'q edi, qo'y bilan ziralab qo'yib, ana filagalarga solib qo'yardik, oshga, sho'rvaga solardik, to'g'rimi? Ana shunaqaga qaytishimiz kerak. Har birni uyda qo'y bo'lsin uyingizda, otingiz bo'lsin. O'sha sigiringiz bo'lsin. Mana biz har yili buqa 2-3 ta mol tuqqandan keyin sigirni yo o'sha buqani sotib to'y qilardik. Uy qurardik. Keyin ana opa singillarimiz uzatilsa, o'shalarga mol berardik, molli bo'lsin, sutli bo'lsin qo'ling deb. Produktasini qilib berardik. Uni nobari berardik. Mana uy qurganda oldin bizani udimiz shunaqa edi. Bolasini chiqarsa, uyiga bir qop guruch, un, sigir, mol qo'ylik qilardik. Ana qozoning yog'li bo'lsin. Ana shunga qaytaylik. O'zi viloyatda chorvachilikni rivojlantirishga. Mana hozir importga go'sht olib kelyapmiz. Muzlagan go'shtni Belarusdan, chet eldan valyutamiz chiqib ketyapti. A shuni hozir yem bilan shulqani arzon qilib, sizlarga chorvani rivojlantirsak, bilaman, yem bilan shulqa qimmat. Oldin mol boqardik, yem, shulqa arzon edi. Bug'doyimiz, shulqamiz, arpamiz ko'payib ketdi hozir, paxtamiz. A shuni xalqimizga bersak, go'zni o'zimiz yetishtiramiz, import kerak emas. Bizani valyutamiz chiqib ketmaydi. Har bitta mana shu Bokada, Dormonda viloyatda hammani 2-3 ta moli, qo'yi, tog'i, hamma narsasi bor edi, otdi, to'g'rimi? Shunga qaytamiz. A o'sha molniki bezat qo'ydi, menga qaranglar. Go'ngini ham teplisiga sotardi. Teplisada ana ximiya silitridan ko'ra shu hamma yoqqa olib ketib teplisada dalalarga o'sha o'g'it qilinardi. Biz shunga qaytishimiz kerak. Har kuni ertalab bir kosa qaymoq yerdik. Nomini oyim non yopardilar, sigir sog'ib qaymoqni olardik, qo'yganni qo'shnilarga, o'sha qaymoq ko'payib ketgan qo'shnilarga tarqatardik, keyin
anaqa dursaryoq qilardik. Anaqa bonkalarga solib qo'ydik. Ana shunga qaytishimiz kerak. Agar ota buvaylardan so'rasanglar, mana tengilarda xuddi shunaqa yashaganmiz. Nikolay yog'i yegan deydi. Ana shu Nikolay yog'i shu bo'ladi. A hozirgi qizlarimiz, bolalarimiz kam qonli. Turmushga chiqarsa, qanaqa bizga chiroyli-chiroyli navoralar tug'ib beradi? Qanaqa qilib? Qizlarimiz o'zi, bolalarimiz o'zi yaxshi ovqatlanishi kerak. Biz Amir Temurni avlodlarimiz. To'g'rimi? Ay, keyin turmush o'rtog'ingizlar yaxshi pul topsa, konsertlarga borasizlar, yaxshilik kiyinib yurasizlar, o'zingizga qarab chiroyli bo'lib, ana mashinaga, mashinaga qaytamiz, xo'pmi? U o'zimizning qo'limizda. Yana gapingiz bormi? Xo'p, men shu o'rinda 59-inchi sonli nimadagi qanaqa imtiyozlar borligini bir og'iz aytib o'tsam-da, yozilganini o'qib o'tsam, e'tibor qaratinglar. Belgilansinki, 2024-yil 1-iyundan boshlab kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi huzuridagi xorijda mehnat faoliyatini amalga oshiruvchi shaxslarni qo'llab-quvvatlash hamda ularning huquq va manfaatlarini himoya qilish jamg'armasi mablag'lari hisobidan xorijda ish mehnat migratsiyasi elektron dasturi majmuasida ro'yxatdan o'tgan va tashkillashtirilgan mehnat migratsiyasiga ketayotgan fuqarolarga xorijiy tillar kasb bo'yicha malaka imtihonlarini topshirish bilan bog'liq xarajatlarni qoplash uchun va sharti ular muvaffaqiyatli topshirganda va sertifikat olganda bazaviy hisoblash miqdorining 3 barobarigacha miqdorda, ya'ni bilasizlar, til olish sertifikat, ya'ni IELTS yoki bo'lmasa bir sertifikat olish uchun imtihonga pul to'lanadi. O'shani nazarda tutyapti. Bazaviy hisoblash miqdorini 3 barobar miqdorgacha xorijda mehnat faoliyatini amalga oshirishga ishchi vizani rasmiylashtirish bilan bog'liq xarajatlarni qoplash uchun bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobarigacha miqdorda, yo'l chiptasini xarid qilish bilan bog'liq xarajatlarni qoplash uchun bazaviy hisoblash miqdorining 2 barobarigacha miqdorda kompensatsiya to'lanadi davlat tomonidan. Tushunyapsizlarmi, mana qarang, yana kompensatsiya to'lanadi deb. Agar mashinani yo'llantirsak, agar bol uyiga bizga borib, bolalarimizga, qizlarimizga shuni tashqiqot qilsak, hamma o'zini ishini top ketadi. Ishsizlikni yo'q qilsak, xalqimiz, yurtimiz boy bo'ladi bundan. Lekin uyda o'tiraversak, harakat qilmasak, hech narsaga erishmaymiz. O'zimizda ham bir harakat, bir shijoatlar bo'lish kerak. To'g'rimi? Albatta. Mashinadan boshqa hech qanaqa anaqalar yo'q, to'g'rimi, mana qarang. Lekin bitta narsani tushuntiringlar, mana ko'pchiligiga koreys tiliga, rus tiliga, boshqa tiliga o'rganiladi-da, o'qishni nima qilaman, pul kelmaydi deydi. Yo'q, o'qishni bilib olib, uje sizlar u yoqqa yuborilasizlar, yo'q bo'lmasa O'zbekistonning o'zida ham qo'shma korxonalar bo'yapti, shu yerda ishlaysizlar. Shu yerda o'zida pul topasizlar. Kimdir O'zbekistonning ichida, kimdir xohlasa dunyo ham ko'rib kelsin. Men, например, dunyo ko'rishni yaxshi ko'raman. Mana Rossiyaga borganman, boshqa davlatlarga borganman, hamma yaxshi tarafini olganman. Yomon tarafi ham bor edi, olmash kerak. Yaxshi tarafini olish kerak. Baribir bizani millatga yetadigan millat yo'q. Ishonuvchan, mehnatkash, chidamli, bardoshli. To'g'rimi? Kelinglar bizani O'zbekistondan o'zbek xalqi ham bir ko'kragiga shamol tiyib, yaxshi pul topib, uy qurib, to'y qilib, o'zingizlar uchun ham yashanglar. Amerikaga boringlar, Yevropaga boringlar. Mana prezidentimiz hamma davlat bilan chegaralarni ochib tashladi. Hamma davlat bilan yaxshimiz. Bundan oqilona foydalanishimiz kerak. Dunyo ko'rgan ham uje fikrlashib o'sadi. Ya, rus tilida gap bor, kto informatsiya vladeyt, tot i mir vladeyt. Shu uchun informatsiya bilan vladetsa qilsanglar, sizlar uje dunyoni boshqarasizlar. Savollar bo'lsa, bemalol. Kimda savol, takliflar bor? Mikrofon bering. Kimda bor? Bering. Mana. Assalomu alaykum. Ha, bitta ana qiling mikrofon. Ha, siz gapiryapsizmi? Ha, mikrofonni yaqin qilib o'ring. Bilmay qolma. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Olim aka, ko'rib turganimizdan xursandmiz sizlarni tashrifingizlar uchun avvalambor. Shunday bir savodli, mazmunli suhbat uchun, shunday bir jonkuyarlik bilan, shunday bir dolzarb masalalarni hal qilish yo'llarini bizga ko'rsatib berayotganingiz uchun avvalambor rahmat sizga. Atrofingizdagilarga ham juda ham katta rahmat. Chunki hozir bu aytib o'tilayotgan masala hozirgi kunda eng dolzarb masalasi hisoblanadi. Bunda hozir ikki tomonlama, ham bandlik masalasi, ham o'sha davlatimizga kambag'alchilikdan chiqarish, hamda valyutani kirib kelishi. Budjetimizni
mana barqarorligi, bitta o'sha nima deydi, budjet taqchilligidan chiqish masalalari ham hal bo'ladi-da endi mana shu masala orqali. Buni men yaxshi tushunib turibman, hamkasblarim ham hammamiz yaxshi tushunib turibmiz. Hozir mahallalarda shuni targ'ib qilish uchun bizga masalan videoroliklarmi, reklamalarmi, bu birinchi masala, bizga tashlab bersanglar biz mahallada o'sha migratsiyaga chiqmoqchi bo'lgan fuqarolarni aniqlab, shu bo'yicha manzilli yo'nalishlarni belgilab olamiz-da o'zimizga. Sizga bitta taklif. Ijtimoiy tarmog'i prezidentimiz ochib berdi-da, buni yaxshilikka ishlatishimiz kerak. Mana Olam Sulaymonov YouTube kanali bor, Telegram kanali bor, shuni mahallalarga hamma yoqqa tarqatinglar. O'zingizlarning mahallalar, har bitta mahallada ham Telegram kanali bor. Hozir men shuni o'yladim. O'sha kanallarga tarqatinglar va bizani tashqi migratsiya bo'yicha bizani Telegram kanali bor. Ana shunda ulaninglar, mana qarang, bitta narsa, men nimaga xursand bo'ldim, anglab olganingiz uchun. Odamlarni ish bilan ta'minlasak, budjet yetishmovchiligi, o'zimni investitsiya ko'p masalalar hal bo'ladi-da. Ishsizlik yo'q bo'ladi, kambag'alchilik, bitta o'q bilan kambag'alchilik, ishsizlikni yo'q qilamiz va tashqi migratsiya. Mana nima bilan shug'ullanadi? O'sha uchun mana siz qatta ishlaysiz, juda fikrlashingiz menga yoqdi. Do'stlik mahalla fuqarosi, o'sha MFN xotin-qizlar faoliman. Mahamatova Xulkar. Xotin-qizlar faoli. Malades, sizni ko'tarishdik. Mahamatova Xulkarman. Hozir yana bitta masala bor. Endi muammolar baribir ish jarayonida uchrab turadi. Hozir mana migratsiyaga chiqmoqchi bo'lgan fuqarolarimiz, men xotin-qizlar bilan ishlaganim uchun bevosita ularni men faqatgina xonadonman, xonadon aylanib yuribgina ularni aniqlay olamanda. Hozir shuni boshqacha tashkil qilsak-da shu narsani, o'sha fuqarolarni o'zlari ham qandaydir mana shu bizni tashigan guruhga tashigan narsalarimizdan xulosa chiqarib, ular o'zlari idoraga kelib, masalan, mahalla orqali shunga yaxshi erishar ekanmiz, qonuniy yo'llari bor ekan degan fikrga kelsa, ularni ham huquqiy savodxonligini, ham mana bu migratsiya bo'yicha savodxonligini oshirishga erishardik-da. Yana bitta taklif beraman, shu mahallagacha, mana shu mahallagacha men ochiqni aytaman. Ishsizlik ko'pligi yo'lmasa borligi bekitilardi. Mahalla mahalla raislari ham hamma hokimiyatga bo'ysunuvchi, hokimiyatga bo'ysunadi. Prezidentimiz bitta gap gapirgan, mana mahallangda, tumaningda shuncha ishsizlik, Rossiyada shuncha ish qidirib yuribdi, sen qanaqa o'qlaysan deganga ko'pchilik ishdan ketaman deb qo'rqyapti. Yo'q. Bu prezidentimiz shu kamchiligi to'g'irlab va Zoir Toyirovich bilan biz kelishib oldik, xavfsizlik bilan ishlayapti mikrofon, ishlayapti. Men nimaga aytmoqchiman? Bundan buyog'iga shu narsalarni ko'rsataylik. Bunda hokimlikka ham foyda. Hokimiyatda ishlaganlar ish so'rab kelaveradi, murojaat qilib kelaveradi. Ularni ham quloq tinchib, boshqa prezidentimiz bergan topshiriqni bajaradi. Biz shunga yetib keldik. Endi ishsizlik bormi? Olib kelinglar. O'zbekistonni ichida joylaymiz, yo bo'lmasa o'sha firmasini tiklab yuboramiz, to'xtab qolgan bo'lsa ishini yuritib yuboramiz, yo bo'lmasa o'sha kredit masalasini hal qilamiz. Avvalambor O'zbekiston ichida. Xohlasa kattaroq pul topaman desa, tashqi migratsiyaga chiqaramiz. Qonuniy qonuniy bo'lgani ko'chada qolib ketmaydi. Ularning huquqi himoya qilinadi, patenti to'lanib beriladi, ularning yashashi, oshovqati, vaqtida oylik olishini biz ham mana shartnoma qiladi bu tashkilotimiz. Imtiyozlari ham bor ekanda, imtiyozlari bor ekan, kompensatsiyalari bor ekan. Juda ham bu aholiga ma'qul keladi degan fikrdamanda. Faqat shuni yo'lga qo'yish kerak, keyin onlayn o'qishlar ham bo'ladimi? Shuni so'ramoqchi edim. Endi o'qishlar bo'yicha hozir biz maslahatlashamiz, hozir nimagaki kerak bo'lsa, bu yoqqa ham tashkillashtiramiz. Agar ko'p yig'ilsa, yig'ilish kerak odam. Endi yana bir marta qaytaraman, endi ko'p qaytaradi demanglar. O'qishga prosta boringlar desa ko'pchilik bormaydi. Endi o'qishga borganda til o'rgan, rus tili, koreys tili o'rgangan, mana Mamitni chet elda qog'lasa ish bor ekan, bo'lmasa qo'shma korxona bor ekan. Yo'q bo'lmasa mana mana shunaqa qilish kerak, yo'q bo'lmasa mutaxassisi bormi, til bilmaydimi O'zbekistonning o'zida ish topib beramiz. Sizga ma'qulmi shu qoya? Menga ma'qul, juda ham ma'qul keldi. Rahmat, jonli, juda ham yaxshi. Ma'qul turibdi-da baribir sizni. Ha, men shuni hozir his qilib turibman. Albatta bu natija beradi. Mana shu, xudo xolasa. Natijani qachon beradi, bilasizmi? Natijani agar biz birlashsak, ishonsak, qilsak, haqiqatni gapirsak, men bu ko'p ma'lumotlar qog'ozda bormi? Biz amalda qilaylik. Amalda qilsak, murojaatchilar ham, norozilar ham, norozilik kayfiyatlari ham, ming'ir-ming'irlar ham, negativlar ham o'zidan-o'zi yo'q bo'ladi. Biz shu uchun keldik. Shu uchun doim biz xalq ichida yuramiz, pastda yuramiz, pastdan boshlaymiz. Nimagaki davlatda ham, xalqqa ham egasi oddiy xalq bo'ladi. Oddiy xalq bo'lmasa davlat ham bo'lmaydi. Davlatning egasi biz bo'lamiz. Sizlar mana o'sha xalqqa vakiliman. Men bundan keyin mana prezidentimizdan doim gapiryaptilar. Men xalqimga xizmat qilish uchun kelganman, rozi qilish uchun. Prezident ham aytdi.
Hamma davlat xodimlari xalq xizmatchisi bo'lish kerak. Xalq xizmatchisi, men ham xalq xizmatchisiman. Agar shuni uddalasak, kimni duo qilasizlar? Mana prezidentimizni, mana bizani duo qilasizlar. Uyingizda mana pulingiz bo'lsa, ish joyingiz bo'lsa, boyib ketsanglar, to'y qilsanglar, kimni duo qilasizlar? Yurtboshimizni, davlatimizni mashhurdan minnatdorchilik bo'ladi. To'g'rimi? Negativ ham yo'q bo'ladi. Ani mung'ir-mung'ir ham yo'q bo'ladi. Urush janjal jinoyat ham yo'q bo'ladi. O'zi ko'p xonadan men sinayman-da deputat sifatida, jurnalist sifatida boraman. Ikki oq taraf o'rganganda u ham ishchi, ishsiz, bu ham ishsiz, bu ham kechgacha uyda o'tirishadi. Kechgacha talash, yo'qchilik bir-birini aka-uka mana oila ko'pchilik bir-birini o'ldirib qo'yadi. O'zini xotinini o'ldirib qo'yibdi, o'zini akasini, o'zini otasini o'ldirib qo'yibdi. Bu O'zbekiston millatida mentalitetimizda bu narsa bo'lmagan. Biz oxirgi zamonga emas, biz kelgusi zamonga qarab yurishimiz kerak. Bu oxirgi zamonning alomati. Biz shu tarafdan ketsak, yaxshilikka bormaymiz. Allohga ham yoqmaydi bu. Oqibat bo'lish kerak. Mana oldin bilsanglar, aka-ukaniki bir hafta yig'lardi. Hozir faqat kimga telefon qilsa ishlaman deydi. İşteman dedi, işçi aylığını neticesi yakışık oluşu gerek, aylığı yakışık oluşu gerek. Aylığı yakışık olsa, üyün dinç olsa, ana yıkılışı ben oturasam, bordu geldi hem böyledi, akıbat hem böyledi. Hazır, bir gün anlaşıp bakan. Yalnızca eri katın Rusya'da böyle bir yandı, terbiyesiz. Böyle bilgenini kıladı. Bu arada bana narkotik ya başka cinayet koyuvattı. Doğru mu? Şu için hamma narsa oiladan, mahalladan boshlanadi. Mahalla oiladan mana shu narsani qilib, sizlarni ishli qilamiz, xudo. Ha, gapiraveraman. Opajon, to'g'ri masalani ko'tardilar hozir. Men mana shu narsani aytdim. Har bitta mahallaning kirish joyiga yoki o'zingizlarning qo'lingizga shu narsani olinglar. Xorijda ish bu qonuniy davlat tomonidan xavfsizligi hammasi ta'minlanadigan narsa. Opa keyin umuman hammangizga yozib olinglar ishxona nomeri. Yozib olinglar hammangizlar. 55 kodi bilan 933-10 tashqi mehnat migratsiyasi Toshkent viloyat filialining telefon raqami. Telefon qilib o'zingizlarni qiziqtirgan savolinglar, taklifinglar yoki bo'lmasa ish so'rab bo'lsa ham telefon qilinglar, qaysi davlatlarga, qaysi mutaxassislarga ish bor degan narsani. Bemalol tortinmasdan so'rayverishingiz mumkin. Birinchi bergan masalangiz bo'yicha prezentatsiya ko'rinishdagi masalani men o'zim zimmamga olamiz yoki ertaga abitgacha men sizni Telegramingizga tashlab beraman. Bemalol ko'ra olishlari mumkin bo'ladi. Yana opajon sizda savol bor edi. Assalomu alaykum. Men Qoraquduq mahalla xotin-qizlar faoliman. Bizi mahallamizda shunaqa taklif bo'ldi, Germaniya davlatiga ishga o'borish bo'yicha. Faqat til o'rganish kerak degan muammo qo'yilyapti-da, nemis tilini bilish kerak ekan. O'sha nemis tilini o'rgatadigan o'qituvchi hududga borib o'rgatish kerak. Ana shu muammomiz hal bo'lsa, bizda fuqarolarimiz ko'proq chorvachilik bilan shug'ullanadi-da. Bu yoqda ham chorva boqish bo'yicha ish bor ekan, kuniga 9 yevro deb. Yaxshi, mana yaxshi taklif. Biz uni surishtirib ko'rdik, haqiqat ekan. Faqat tilni bilish muammo bo'lyapti. Tilni ingliz tili o'qitgan, boshqa tillar o'qitgani bilan nemis tili o'qitilmagan u maktabda. Hozirgi kunda nemis tilini biladigan odamlar kerak bo'lgani uchun bizga shunaqa o'qituvchi kerak. Bo'lmasa, hozir o'zingizga yaqinmi, filar bilan birgalikda bo'lsa ham siz ro'yxat shakllantirib bering menga, faqat 5 ta 6 ta emas. Bitta nima bo'lish kerak? 20 ta 30 ta odam bo'lish kerak. Siz menga o'sha ro'yxatni shakllantirib bersiz, bilasiz, til o'rganish uchun mana hozir angrenni boy aytib o'tgandek nemis tiliga o'qitib jo'natyapti, sertifikat olish uchun 10 oy o'qiyaptida. Men taklifini beraman, Olimjon aka bilan birgalikda shu yerda tashkillashtirib beramiz, xudo xolasa o'qishi. Hozir aynan shu narsa so'ralyapti. Faqat ular keyin o'qish kerak bo'ladi, ishlash kerak bo'ladi. Biz tayyormiz. Siz ro'yxatni shakllantirib bering. 20 ta 30 ta yoki bitta ikkita bo'ladigan bo'lsa, marhamat angrenga borsin, yotoq joylari bilan bemalol. Ko'pchiligi shu joyning o'zida norasmiy faoliyat qilib, ro'yxatni shakllantirib bering,
gap bo'lishi mumkin emas. O'qituvchi norasmiy faoliyat bilan tirikchilik qiladi-da, ular oilasiga ro'zg'origa pul topadi norasmiy faoliyat bilan. Angrenga yoki boshqa joyga borib o'qiy olmaydi. Hududda tashkil qilinsa, ishxonamiz o'zida ham Bo'kaga keldikmi? Bo'ka hududida ham buni tashkillashtirib beramiz. Ha, o'shani tashkil qilish kerak. Tashkillashtirib bersak, ish joyi topilib, normalni bo'ladi, to'g'rimi? Germaniyaga borish uchun kerak u. Borish uchun-da, ha? Germaniyada chorvachilik bo'yicha ishlash uchun faqatgina boshlang'ich so'zlashuvni bo'lsa ham bilish kerak, chunki uni chegaradan o'tkazish vaqtida savol-javob bo'lar ekan. Yo'q, chegaradan o'tkazish vaqtidagi savol-javob emas, ish beruvchilar bilan o'zimiz ko'p suhbatda bo'lamiz. O'zi hisob ketadi u. Nima sababdan degan savolni qo'yganmiz? Sababi biz ish tayinlaganimizda nima ish qilishni tushunsin. Misol o'sha sigir sog'ish kerakdir yoki bo'lmasa yem xashagidir, umuman boshqa yo'nalishgadir firma deganingiz uchun aytaman. Shu narsani ish beruvchi buyurganda o'sha tushunish kerak bo'ladi. Nima ish buyurilganligi. Shuning uchun talab qilinmoqda bu narsa. I o'zini o'zida bo'layotgan kamchilik yoki ehtiyojini ish beruvchiga tushuntirish uchun. Shu narsa juda ham IELTS yoki bo'lmasa yuqori daraja so'ralmayapti. Boshlang'ichi bilsa bo'ldi. Mana shu talab qo'yilyapti. Mayli siz ro'yxat shakllantirib bering, ziyoda pom orqali men olaman. Nimasini o'qituvchini Qonjon aka bilan birga maslahatlashib, albatta nima qilamiz? Jo'natamiz. Yana kimda nima savol? Yana kimda bor? Mana takliflar, savollar bemalol jonli bo'lsin. Yo, agar o'quv markazi yoki kasb hunarga o'qitish markazlari, mana shunaqa narsani olib kelsanglar biz yuritib bera olamiz, ya'ni yuritib beramiz deganda odam topa olamiz o'shani ishlatishiga, o'qishiga, ishlashiga desanglar, uni ham taklifini bera olamiz. Faqat sizlar xalqning vakilisizlar. Sizlar bilan biz umuman sizlar to'g'ridan-to'g'ri ishlaydigan insonsizlar. Shuning uchun xalqqa to'g'ri tushuntirib, ehtiyoj bor, haqiqatdan o'qiydi, qiladi desanglar, biz uni taklifini beramiz. Mana qaranglar-da, to'ylarga yig'ilamiz, yana bir yaxshi bayramlarga yig'ilamiz. Ay, ish topishga ham bir yig'ilinglar-da, bir yaxshi joyga ishga joylaylik. Mana o'qishmi, tilnimi, tilni o'rgatamiz. Agar soni ko'p bo'lsa yaxshi-da endi, o'qituvchi keladi, yollanadi, to'lanadi davlat tarafidan. Kars tili, rus tili, nemis tili o'rgatiladi. Hozir yana xususiylar ham bor, boshqasi ham bor. Biz buni tashkillashtiramiz. Nimagaki hududga bekorga kelmadik bular. A betdigilar ham boy bo'lsin, biz oddiy xalqimiz, bo'ka xalqi, viloyatdigilar ham boy bo'lsin. Biz shu uchun keldik. Bilimli bo'lsin, ilmli bo'lsin. Chet elga borganda faxrlanaylik. Masha Chinoz Olmazorni ham juda ko'p yaxshi ko'raman. Moskvaga borsam ham Olmazordan yangi yildan, Olmazordan yangi yildan. Nimagaki ko'p millatli xalqdi. Kars, qozoq, o'zbek, tojik, rus tillar o'sha millatni bori ham yaxshidi. Har bitta millatni yaxshi taraflari bor, til o'rganasiz. Mana Moskvaga borganda rus tilini yaxshi bilardim. Nimagaki rus maktabda ruslarning ichida katta bo'lganman. Qozoq tilini ham, qirg'iz tilini ham, hamma tilni bilaman. Angliz tilini ham bilaman. Til bilsangiz, uje dunyo ko'rasiz. O'sha uchun kelinglar, mana shu o'zbek xalqimiz ham til bilsin. Bekorga prezidentimiz aytmasdi. O'qilaring, o'qilaring. Men hali shu yoshga kirib ham jurnalistika universitetiga kirdim. Mana o'g'lim bilan jurnalistika universitetiga kirdim. Ham blogerman mustaqil, jamoatchi arbobi. Jurnalistika universitetida o'qiyapman. Yana o'qiyman. O'zi ota bobomiz aytgani beshikdan to oxirigacha o'qish kerak. Aytadi-yu, ish bilganga bir tanga, til bilganga ming tanga deydi. Bu bekorga emas. Iltimos, mashdigilar hamma kelganlar. Qo'ni qo'shninglarga, mahallalarga, guruhlarga tarqatinglar. Shu xalqimizni yonib yuradigan mahalladagi qo'shninglarni ish bilan ta'minlaylik. Yurtimiz shunda boy bo'ladi. Budjet tushumi ham yaxshi bo'ladi. Investitsiya ham kirib keladi. Mana misoli 7 million agar 8 ming, 10 ming odam, 100 ming odam agar chetdan yo bo'lmasa o'zimiz O'zbekistondan bo'lsa iqtisodimiz rivojlanib ketadi. Budjet yetishmovchiligi yo'q bo'lmaydi. Odamlarning uyida yetishmovchilik bo'lmaydi. Budjetimiz ham, davlatimiz ham ishsizlik yo'q bo'lsa boy bo'ladi. A bo'lmasa hamma bir-birini botqoqqa tortib, pastga tortib ketaveradi. Biz yuqoriga chiqib uchib yurishimiz kerak.
Mana Samarqand, Buxoro, Amir Temurlardan nima qoldi? Bizda juda katta dunyoni bir arboblari qoldi. Biz shularning avlodlarimiz. Biz kimligimizni unutmaylik, butun dunyoga ko'rsatib qo'yaylik. Biz Boburiylar, Ali ibn Sino, Temuriylar biz avlodimiz. Bizaning yuragimiz sher yurak, hech kimdan qo'rqmasimiz kerak. To'g'rimi? Yana agar savol javoblar bo'lsa, bemalol beraveringlar, takliflar qo'rqmasdan. Mana shu senimiz juda yaxshi gapirdilar. Shu hozirgi siyosatni to'g'ri gap bilib oldilar. Mana shu tuman, viloyat qachon boy bo'ladi? Ish joyi bo'lsa boy bo'ladi. Ishsizlik yo'q bo'lsa kambag'alchilikdan chiqadi. Va tashqi migratsiyani ham rivojlantiramiz. Kimdir katta pul topaman desa, пожалуйста, Amerika, Yevropa, Koreya bemalol. Va O'zbekiston ichida ham mana shu narsa ijoyini ham aniq qilamiz. Faqat tashqariga chiqarish emas, o'zimiz O'zbekistonda va tashqi va hamma o'zi chorva bilan, biznes bilan, tepisa bilan hammasi shundar va kreditni bes ta'minotchi beradigan talabni Xudo xolisa prezidentga shu taklif bilan chiqaman. Kredit mana Rossiyada ham, chet elda ham bes ta'minotchi beriladi. Bu degani pulingizni o'g'irlamaydi hech kim, pulingizni hech kim yeb qo'ymaydi. Kredit oldingizmi, ortiqchasini uy qurdingiz yo tepisa qurdingiz yo chorva oldingiz, qolganiga yem olasiz. Qolganiga mashina olasiz, dalshi ishingizni pirdibgat qilasiz. Ammo hozir kreditni beryapti deb, mashinani beryapti deb, buyog'iga hech narsasi yo'q. Qanaqa bu kambag'alchilikdan chiqadi? Hech qachon chiqa olmaydi. Uning yonida mashinasini olib keldimi, materialiga pul kerak, ipiga pul kerak, ishchilarga pul to'lash kerak, xonasini yaratishga sharoit kerak. Molxona qursa ham molxonasiga kerak, elektr energiya kerak, to'g'rimi? Ana shu uchun o'sha bizi birinchi o'chir kambag'alchilik yo'q qilish uchun kreditni bes ta'minotchi beradigan o'sha anaqa taklifni prezidentimizga chiqaramiz, to'g'rimi? Mana hozir tushuntirib beradi, mana shuni tushuntirib bering. Hozir aytib o'tdim, yana bir bor aytib o'taman, o'sha xorijda ish, hozir plan setilardan kirib ko'ringlar, telefoninglardan hozir. Ha, ana o'sha yerda davlat borish davlati bor, xohlagan davlatingiz. Tanlaysiz. O'sha tanlaysiz. O'sha davlatni tanlaysiz. I keyin pastroq tushsangiz, anketa to'ldirish degan joyi bor. O'sha yerga kirasiz, ma'lumotlaringizni kiritasiz. I oxirida o'naydi yoki bo'lmasa elektron kuchingiz bilan tasdiqlaysiz. Ikkita yo'l bilan kiriladi, yo kuch bilan, yo bo'lmasa men buni agar telefoningizga anaqa o'rnatib olgan bo'lsangiz, bemalol o'zingizni ID anaqalar bilan kiraverasiz. Xohlasangiz o'zingiz sizni nimangizdan ham jo'natib bersangiz bo'ladi, faqat uni o'naydi-chi elektron kuchi bo'lishi kerak. O'ziniki bo'lishi kerak. U narsa shaxsiy narsa bo'lganligi uchun o'zidan ketganligi ma'qulroq. Yo'q, o'zinikidan bo'lsa bu shaxsiyda individualniy. Har birta insonni o'zini individualniy, mana men telefonda men ochib qo'yganman, o'zim kirib o'zim bilaman hamma narsalarni, to'lovlarni, xat-jo'natmalarni. Ikkinchi yo'li kluch orqali. Endi boya telefon raqamini berdim, opajon, bo'lmasa telefon orqali bog'lab beringlar, biz yordam beramiz. Mutaxassislarimiz kelib o'rgatadi. Masala bo'lishi mumkin emas. Faqat sizni targ'ibot qilasiz. O'zingizlar. Mana mashg'ul o'tirganlar, ko'pchilik yo biznes bilan yo ish bilan shug'ullangani, yo kredit olgani, yo bitta biznesini uy qurish, uylanish uchun to'y qilish uchun kelib o'tiribdi, to'g'rimi? Hammaga pul kerak, pul kerak emas degan odamni o'ziga men ishonmayman. Pul kerak. Operatsiya qildirsa ham pul kerak, to'y qilsa ham pul kerak, remont qilsa ham, to'y qilsa ham hamma narsaga pul kerak. Pulsiz bitta ish bir qadam qo'zg'almaydi. Assalomu alaykum. Men ismim Ergash Sarvar, Achamal Fayz baraka mahallasi yoshlar yetakchisiman. Yoshlar ichida yurgan odam sifatida shuni aytamanki, hozir siz aytyapsiz, o'qchimiz kerak deyapsiz, sizga o'qchimiz kerak deyapsiz. Angrenga borish kerak, yaqaqadir borish kerak. Hozir yoshlarga uni aytsa, ko'pchiligi erinishi mumkin o'qishga. Chunki o'qish deganda sal ular qiziqish yo'q bo'lishi mumkin. To'g'ri gapiribsiz. Endi hozir chetga chiqish deyapsiz. Chetga chiqishga yoshlarni olib qaraydigan bo'lsak, ota-onasi ruxsat bermasi mumkin, chet deydi, boshqa deydi, ruxsat bermasi mumkin. Endi hozir bitta yo'li kredit deyapsiz. Kreditni siz aytyapsiz, ta'minotchisiz berish kerak deyapsiz. Hozir bizda 33 millionlik kredit bor. 33 millionlik kredit o'sha yoshga yetib bormoqchi bo'lsa, yosh u ta'minotchiga qoladi yarmi, foiz qoladi, shundan unga bir 25 millionlar qoladi. Lekin u 40 million, 45 million qaytarish kerak davlatga. Otangizga, mana shu narsa gapiryapman. U narsa bizni yoshlarga juda ko'p og'irlik keladi. Endi savolim
shundan iboratki, sizlarning tashkilotlaring o'sha foizda, siz hozir Rossiyaga chiqqanman deyapsiz, Rossiyada 5-7% bank krediti. To'ppa-to'g'ri. Bizda 27%. Juda ko'p. O'sha juda ko'p. O'sha juda ko'pni qanday qilib kamaytirish yo'lini qilyapsizlar sizlar tashkilotlar? Ana shuning uchun men keldim. Mana hozir buni xalq ichida yurib, xuddi siz gapingizni eshitdim. Mana yoshlarga eshitdim. Qandaydir yo'llari bormi? Eshitdim. Yoshlarga kredit beryapti, ayollarga kredit beryapti, yana tadbirkorga beryapti. Kim orqali beryapti? Ta'minotchilar orqali beryapti. Ta'minotchini bo'shim yo'q qilish kerak. Ta'minotchi degan bu butun ana sutni qaymog'ini olib, mana yog'ini bunda tashlab, nima qilsang ko'r, keyin kimga keladi ta'minotchi kelmaydi, kredit olganga keladi. Kredit olgan bechora nima qilaman? Kambag'alchilikdan chiqaman deb boy bo'laman degan odam qanaqasiga boy bo'ladi? Pulini to'lamay keyin Rossiyaga chet elga chiqib ketyapti. Oilasini tashlab boshqa ana shu vazifani men tushunganim uchun, mohiyatini bilganim uchun shu vaprosni ko'taryapman. Agar shuni yo'q qilmaganimizda hech qachon ishsizlikka, kambag'alchilikka yo'q qila olmaymiz. Agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam gapiringlar. To'g'ri gapiryapmanmi? Bu korrupsiya. Bu korrupsiyani o'sha illatdan yo'q qilishimiz kerak. Yo'q, hozir ta'minotchi deyapsiz. Ta'minotchi qanchadir foizni olar? Mayli, o'sha kreditni, olgan kreditni. Lekin asosiysi 27%ni biz qaytaramiz-ku, o'sha 27%ni kamaytirish iloji bormi? Sarvat, ta'minotchi bo'lishim yo'q bo'lish kerak. Ta'minotchini yo'q qilish kerak. 55-173-54 sonli qarorlari bo'yicha har bir oila tadbirkor yo'nalishi bo'yicha yoshlarga ajratiladigan kredit 18%. O'zbekistonda eng arzon kredit foizi hisoblanadi. To'g'rimi? Qayta moliyalashtirish stavkasiga nisbatan olinadi. 27% bilan ta'minotchiga qolish degan narsani siz aralashtirmang. Ta'minotchiga hech narsa qolish mumkin emas. Agar marketplace dasturida o'sha kredit oluvchi shaxs o'zi kirib turib o'sha mahsulotni tanlash mumkin. Uni obligatsiyani yoki aytmoqchimanki, aynan mendan yoki bo'lmasa aynan sizdan olish shart emas. Xolosa Farg'onadan, xolosa Toshkentni boshqa hududlardan olishi mumkin. Keling, men bitta narsani tushuntirib beray. Men gapingizga qo'shilgan qolaman. Men misolda iPhone'ni yaxshi ko'raman. Yo'qsa Samsung, ishlash uchun Samsung. iPhone. Menga nima kerak bor boshqa telefonni olib kelib, ta'minotchi tutib ketishim. Keyin mol qo'yib olib kelganda, bo'ldi bu. Kelinglar, tamom. O'lib qoladigan tovuq tutib ketishdi, bechora kambag'al yana undan battar qashob bo'ldi. Mol, cho'loq mol, yo'qmasa sut bermaydigan kasal molni olib kelib, arzonga olib kelib, bechora kambag'al uyiga olib kelib tutib ketishdi-da, u na sutini sog'ib ola olmadi. Na sotib pul qildi, na zotini ko'paytira oldi. Kelinglar, ta'minotchini yo'q qilish kerak. Men to'g'ri gapiryapman. Mana Rossiyada nimaga bizneslar Germaniyada, Amerikada rivojlanib ketyapti? Nimagaki kredit oluvchi bilan kredit beruvchini o'rtasiga hech kim tushmaydi, ta'min xohlaganini oladi. Men misoli Galanskiy sigir olmoqchiman, yo qusori qo'yib olmoqchiman, yo bo'lmasa ana ikkita sariq tuxum tug'adigan tovuq tuxum qiladigan tovuq olmoqchiman. Men shuni olaman. Nimaga men kambag'allik kelib, kuni kunduzi tunab ketaman? 100 million beradi-da, 50 million ta'minotchida qoladi-da, ana 50 millionni yana anaqa qilib 140 million qilib bechora to'laydi. Qanaqa qilib bu kambag'al boy bo'ladi? Qanaqa qilib bu kambag'alchilikdan chiqadi? Вот где наш проблем. Agar noto'g'ri bo'lsa aytlaring, to'g'rimi? Misoli, men teplitsa qurmoqchiman. Teplitsa uchun misoli menga 100 million yo 200 million yetmayapti. Teplitsadan tashqari ekiniga, ko'chatiga, boshqa narsa, plyonkasiga, gazga, svetiga to'lashim kerakmi? Bu mening ishim. Men rivojlanib ketishim kerak. Bu yog'imdan ishi bo'lish kerak emas. Vaqtida kredit to'lab turdimi? Bo'ldi. Mana mashinga biz agar erishsak o'zidan o'zi O'zbekistonning o'zida ishsizlik yo'q bo'ladi. Pulsizlik yo'q bo'ladi. Ana kreditni anu ta'minotchi olib kelib, yig'izib ketib, borib Rossiyaga, chet elga ketib, qarzdan qochib yurib, mib kelib, eshigini taqillatib, infarkt qilmaydi. Hammasini anaqasida orqasida shu yotib. Bizga hozirda shu ta'minotchi degan narsani yo'q qilishimiz kerak. Ana shunda o'zimizni O'zbekistonning o'zida ishsizlikka yo'q qilamiz. Men shu taklif bilan mana prezidentimizga mana Zoir Torichga chiqdim, ma'qulliklar ta'minotchi degan narsani yo'q qilib tashlaymiz Toshkent viloyatida. Kerak emas. Lubo odam kreditini olsin, davlatimiz bergan imtiyozdan foydalansin, o'zini biznes bilan shug'ullansin, o'zini ishbilarim bilan shug'ullansin, xohlasin to'y qilsin, sekin-sekin bo'lib to'lasin, xohlasin uyini remont qilsin, xohlasin mol olsin, qo'y olsin, baliqchilik bilan shug'ullansin. Mana mashinga bizga erishmaguncha baribir anaqa qilmaymiz. Bo'ladimi mana shu to'g'rimi?
Assalomu alaykum. Qiyin sizlarga. Mayli, gapiroq oling, onaxon. Assalomu alaykum. Men ham xotin-qizlar faol bo'lib ishlayman. Qo'chqorsoyga mahalla fuqarolar yig'imda migratsiya bo'yicha to'liq o'sha til bo'yicha o'zim fikrim bor edi, taklifim ham bor edi. Bu opani savolim davomi. Mayli, gapiravering. Til o'rganganda ilgari ham bor edi, birja orqali borganda testlar juda qattiq test bo'lgani uchun ko'pchilik fuqaro bora olmaganda, lekin vaholanki noqonuniy yo'l bilan ham hech qanaqa til bilib tilsiz ham borib ishlayapti. Men taklifim shuki, to'g'ri vopros ko'taryapsiz. Bitta byurokratda korrupsiya yo'q, o'tkazmas, sizlarni tilga o'rgatib boradigan qilamiz. Bu yerda ekzamen emas, bu ana institutga kirayotgani yo'q. Bu ishga ketyapti. Например, chorva bilan shug'ullanayotgan yoki fermer bilan shug'ullanayotgan sigir sog'ish yoki o'sha mexanizm boshlash ozginagina shu kerak tilni bilish kerak. O'sha yengillashtirilsa-da, unaqa test olinmasdan yengil o'sha suhbat. Nimagaki institutga bizni yuborayotganimiz yo'q. Chunki til bilmasdan borib ham o'zim ham 97 yilda Kabul Textilni firmasi orqali chet tiliga prema 18 yoshimda Tegu shahriga borib qolganman til bilmasdan, lekin ishlab ketganman. Yaxshi vopros ko'taryapsiz. Men qo'shilaman. Ko'pchilik yoshlar o'sha tilda orqasidan qop ketadi-da, boramasdan, lekin hozir chetga chiqib yaxshi daromad qilish istagida yoshlar ko'p, yoshlar emas, umuman o'rta yoshlar ham ko'p. O'sha tilga kelganda, tushali o'sha test ana qila olmayib ketolmayapti. O'sha tilga kelganda o'shani osonlashtirilsa, yengillashtirsa, bitta suhbat bilan o'tkazib yuborilsa-da, jo unaqa til bilmas ekan deb qaytarilmasa demoqchi. Endi bunaqalar bo'lmaydi, bunaqalar bo'lmaydi. Bunaqa byurokratizmga men yo'l qo'ymayman. Yaxshi bo'lar endi. Buni soddalashtiramiz. Negaki institutga, meditsinskiga yo ukol qilgani kiriyotgani yo'q. To'g'ri, odamning sog'lig'iga kerak bo'lsa, u narsani biz o'rgatishimiz kerak. Lekin kerakli til, mana ko'p narsa kerak emas deyapti. Mana chorvachilik bilan shug'ullanish yo fermada ishlash uchun ozgina shu til bilish kerak. U uni ishi olib ketuvchi shunga rozi bo'ladi. Boshqa narsa kerak emas yo'q. O'zi ham o'rganib ketadi borganda. O'rganib ketadi-da. U imtihon kerak emas demoqchiman. Uni soddalashtiramiz. Soddalashtirganmiz. Rahmat. Yaxshi savol beryapti. Nimagaki bu ham muammo. Ishsizlikka o'sha ketayotgan odamni ishini to'xtatadi. Mana hozir siz bergan savolingiz bo'yicha oddiy Rossiya davlatida hozir sertifikat yoki bo'lmasa til bilish darajasi talab qilinmaydi. Bemalol boraversa bo'ladi. Lekin shunday holat bo'ldiki, bitta bolamiz politsiyaning qo'liga tushib qolganda qayerga ishga kelganini, nima sababdan ko'chada yurganini tushuntirib bera olmagan politsiya. Hatto shuni bilish kerak edi, mana rus tilini ham bilish kerak. Misoli, ja polnist emas, kuda yedishsa я с работы еду, дейш керек. Шуны түшүнтүрүп бере алмайсың. Регистрация есть дейш керек. Көп нәрсе эмес. Йо, еңгіл өзі. Өзі еңгіл, бұнда еңгіл болмайды. Өшенге, ол баланы алып барып, консулге телефон қылып, консулге етіп барғанша, ол отырған полиция мәхкемесі, деді. Мен егер өше нәрсені патентін көрсетмен, мен үшін келгенмін. Мен шы дәулеттен келгенмін десе, үшті өзі қойғарыла деген нәрсе болған үшін, шуны түшүнтүрүп бере алмайды. Har xil holatlar bo'ldi. Men aka-ukaning o'rtasida mana oddiy misol, hech kim boshingiz tushmasin, lekin aka-uka ishlashga boryapti, aka olamdan o'tib qoldi. Biz yetdik elchixonamiz orqali, konsul orqali barcha qaytarish, o'sha mayitni olib kelish xarajati davlat zimmasida bo'yapti-da, uni olib kelish kerak-da. Endi akaning ayoli sal vaqt o'tib turib konsul yoniga kirganda yana qancha bersam shu bilan xarajatlarim tugaydi deganda konsul hayron qolgan. Qanaqa xarajat? Desa, mana shu biz mumkingacha xarajat 52 ming rublmi? Qanchadir rubl so'radi. Ukam qaynim shunga olib kelib berdim. Yana 52 ming so'rayapti. Yana olib kelib bersin kerak. O'zim ham qancha bersam shu bilan tugaydi deganda hayron bo'lib qolgan. Hech qanaqa xarajat kerak emas. Buni hammasi davlat hisobidan tushuntirgan. Ko'rasizlar, aka-ukaning o'rtasida akasini o'ligini ustidan pul ishlayotgan holat bo'ldi-da endi. Qo'pol qilib aytdim. Endi hamma yoqda emas, endi bir endi bir marta shunaqa holat bo'lgan. Shuning uchun til bilish kerak, mana shu narsani umuman o'rganish kerak, kasb hunari bilish kerak, davlat orqali ketish kerak. Hamma narsa ko'tariladi, o'sha tibbiy xizmati ham, vaqtida qarashi ham, yotoq joyi, issiq ovqati, dori-darmoni konsullarimiz tomonidan, vakillar tomonidan har haftada borib xabar olinadi. Buni sharoitlari bo'yicha shuning uchun endi baribir unaqa test yo'q, opa, ish beruvchi suhbat o'tkazadi. Siz bilan onlayn suhbat o'tkazadi. Telefoningizda yoki kompyuterda o'tirib yuzma-yuz suhbat o'tkazadi.
o'sha suhbatda shu holat bo'lishi kerak. Ya'ni tilni bilaman, men seni tushuna olaman. To'g'ri qo'limda sertifikatim yo'q. Men sizni tushunaman, siz bilan ishlasha olaman degan narsani unga tushuntirib bersangiz, ish beruvchi tanlaydi kimga ketish. Bunaqa qiyin nima yo'q. Endi sertifikat olish uchun test topshiriladi. Sertifikat uchun ishga borish uchun test emas, suhbat o'tkaziladi. Mana soddalashtirilgan, anaqa hech kim ag'anattirilmaydi, anaqa. Endi til bilganimiz ham yaxshi-da, mana ko'p joylarga borsak, til bilsanglar-chi, shu aeroportdan o'zingizni berib chiqib ketaverasizlar. O'zingizlar haqqingizni himoya qilasizlar. O'zbek deganni ko'tarasizlar. Mana ko'pchilik o'zbeklarni bilaman-da. Rus tilini biladi, ingliz tilini biladi, nemis tilini, fransuz tilini biladi. Men faxrlanaman. Mana o'zbeklarimiz ham hech kimdan qolib ketayotgani yo'q, rivojlanmoqda. Til bilganingizlar bab o'zingizga yaxshi. Lekin ishga kirguncha bab Rossiyaga bo'lsa rus tili kerak, Koreyaga bo'lsa koreys tili sal bo'lsa ham bilishingiz kerak, Germaniyaga bo'lsa nemis tilini bilishingiz, bu o'zingizlar uchun yaxshi. To'g'ri. Keyin o'rganib ketaverasizlar, bab любой tilni o'rganish mumkin. To'g'rimi? Savolim bor. Ha, bemalol. Assalomu alaykum. O'zbek mahalla xotin-qizlar faolman. Chetga ketish yoshi nechigachaligi birinchi savolim, ikkinchisi oila borganda bolalarning maktab bilan bog'chasi garantiyasi bormi yo'qmi? Oilaviy borishlikka. Oilaviy mana mana bitta narsani aytaman, mana Rossiyaga boshlagan bo'lsa biz ko'rib keldik. Mana men Gosdumasi men deputatman baribir. Gosdumasini boshqasini qilib, ularning o'zbeklarni o'sha yerda maktabi ham bor. Oilasi bilan eri xotinlar ishlashyapti. Hujunatyapti O'zbekistonga, uy qurishyapti. Yana 5 yil 10 yil ishlab qaytamiz deyapti. Bolasi o'qiyapti, rus tiliga har xil tilga o'rganyapti. Bolalarni bog'chasi ham tarbiyasi bu yerda huquqlarimiz himoyalangan. Nimagaki prezidentimiz tarafidan Rossiya bilan Amerika, Koreya hamma davlatlardan yaxshimiz. Prezidentimiz tufayli. Mana Germaniyaga borganlar ham, mana Kanadaga borganlar ham shunaqa gapiryapti, men xalos qilyapman-da. Ingliz tilida bizani o'zbeklar cho'tki gapiryapti. O'sha bolalarimni eri xotin boryapti. Eri xotin bor edi. Nimagaki eri u yoqda, xotini bu yoqda, ajrini ham ko'payib ketmasin. O'sha eri xotin bor edi. Masala o'shanda bolalarini tashlab ketgan otalar, onalar ustida ketyapti hozir. Ha, mana qarang. O'shaning uchun garantiya bormi? Keyin yoshini cheklab, masalan 50 yoshdan keyin olmaymiz, 45 dan keyin kerak emas degan so'zlar yo'qmi? Nega deganda hammaga ham mos ish bo'lishi mumkin. Qariyalarga ham masalan ishlayman deb turgan bo'lsa. Mana qarang. Mana mana babi 64-yilgi yilgiman, mana yaqinda 60 ga to'laman. Lekin любой joyga ishga kirib ketaveraman. Xudo xolasa buni ham o'ylab ko'ramiz. Chegarani ham biz olamiz. Nimagaki hamma ota ham nevarasi bab uylantirib o'g'lini qizni chiqargan degan nevarasi bolam bor dedi. Men tinmayman, ishlayman dedi. Ishlaydiganlar bor. Ularni ham xudo xolasa uni ham soddalashtiramiz. Nimagaki yoshga agar ograничение qilib qo'ysak, bu ham o'sha bizning haqqlarimiz himoya bo'ladi. Biz referendum qabul qildik. Qaysi yoshdan bo'lishimizdan qat'iy nazar, qaysi huquqimiz bir. Bu narsaga anaqa qilmaymiz. Endi ish beruvchi ham endi sal yoshrog'ini bir qiladi, anaqa qiladi. Nimaga? Bu ham to'g'ri narsa. Endi qarroqqa, ya'ni ferma, bol boqishga, qorovulchilikka yo bundaroq. Endi ularga ham ish topiladi, sizlarga ham topiladi hammasi. Ish yo'q degan narsa yo'q. Bu O'zbekistonni o'zida ham agar ish qidirsa ish bor. To'g'risini aytaylik-da, biz o'zimiz erinchoqmiz. Shuni ham aytaylik-da. To'g'rimi? Sirozani qo'tta olib olaman. Yo'q, sekin-sekin. Men ham ishga kirganda 600 ming. Ikkita qizim, o'g'limni boqdim 600 mingdan. Keyin 1.5 million bo'ldi. Keyin sekin-sekin ishimga qarasa, sekin-sekin yuqoriligi chiqarishdi, sekin-sekin oila oshdi. 600 ming ham barakasini bersa, oila boqdimman. O'g'irlik qilmadim, boshqa narsa qilmadim. Yana boshqa guruchchilik qildim, boshqa qildim, bo'lib qolganim yo'q. Men buni faxr bilan gapiraman. Ko'pchilik aytadi-ku, hukumat bu holatda yo'q, men shunday bo'lib qolganman. Yo'q. Oddiy sizlarga o'xshab mol boqib, sigir soqib, sigir ham soqqan. Men buni uyalmasdan aytaman. Sigir soqib, sotib, qatiq o'tib stansiyaga qatiqlar sotardim, ayronlar sotardim. Bir kunda 20 ta litr qatiqni pulini olib keldim-da. 20 ta emas, 40 ta qatiq pulini olib keldim. O'yim aytdilar, bizani halollik o'rgatganlar dedi. Qo'lingni qo'yib chopaman, nimaga sen bizdasini bermadi? Yo'q dedim. Menga ayron qilib kelgin dedi. Stansiyada sement chirishyapti, issiq. Bir beton anaqaga muz anaqaga qo'yib, ayron rayhonlar qilib 20 ta qatiqni solib 40 tani pulini olib keldi. Ana o'sha paytda tadbirkor bo'lgan ekan. A u odamlar
ısıgıda katlığınca içi olmuyduk bu. Ayronunu yaşlı içi. Ayronge rayhanla salıp, anı gigiyenle sabredat kılıp, anı olmayla salıp, içige şarbetle salıp, anı suyu kaynaganını kılıp, şu içi gitip olmasın. Kamasını mı kanak bigen? Stansaga o şu ikide bitonda muz diye kılıp ayronu var satardım. Kırıktı, katlığına kulunu alıp gelerdim. Bana halal. Halallikte bereket. Kigen, işte her yıl anı bu kanı obarıp satsak, o ev tigini tozelegense başkasından aldı da nasıl obarardılar, kim obarardılar, vasepeti obarardılar. Ne ki ben vasepeti yani otop gelerdim, koy bakardım. Muhalle tigini tozelep koyardım. Muhalle tigini, şu tozelemeyesiz, muhalem urgenerken yotmasakken değil mi? Şu muhalle tigini tozelep, sıfır artık koyardım diye gongunu sirkeden çıkarıp kipisleri satardım. Bana maşına kıkılış. Şunun için mal yetti hazine. Bana çorba, paramda, balıkçılık yetti hazine. Uyuyu özden kısa böyle. Tev uyudu. Şu gongularını yetiştirip retskiye ekardım. Retskiyeni bozarga vardım da bağlap satardım. Ukurup satardım. Yavan bulardı. Yavada bozarga varıp bundan bundan pomidorlarını adenle kılıp satardım. Karzine indi çıkarıyordu. Ben şu payette karzine koyacağım. Alo, zeylin adenle, pomidor adenle, bodrin adenle kılıp sarabanda yarım kilo, bir kilo kılıp alo. Sartoroshdagi xonama-xonam organizatsiyadagi boy tashkilotlarga olib borib sotib kelardim. Yavadan keyin Moskvich oldim, Moskvichdan keyin Volga oldim, keyin Jeep oldim. Lekin har bitta mashinamni onamni birinchi o'tkazardim. Onamni duosini olar. Qarsakchalar bor ekan. O'sha uchun onalarning duosini olaylik. Savol yo'q boshqa. Rahmat hamaylarga. Yığılış yaşı ötken bu ise üyelerde hoşgör, kursan bulup başı toktamaydı. Başı kuzinanın yolu toktamasın. Yolu verildiğinde koşunuyla karındaşlarıyla biz ona saygımız doğrusu da ettiğinde oğlum Süleyman'ın dükkanıyla getirseydi maşını kanak kırıp kanak iş topasıyla kamaştı bize urgetan. Mutakaslarım kamaştı sizin için işleyin.